Assalomu alaykum garvardchilar. Yaxshimisizlar? Demak, sizlar bilan hozir MES Mentor Telegram kanalimizda o'tkazilgan 20-mock testni matematika va fizika bloklarini video yechimini qilamiz. Avval matematikani qilamiz, keyin Murod ustoz xudo xohlasa fizika blogini qilib beradilar. Demak, boshladik. 26-savol tez va aniq qisqa qilishga harakat qilamiz. Hisoblang debdi. Demak, bu yerda eng asosiy fakt mana bu ildiz 119 ni ildiz 17 ko'paytirilgan ildiz 7 ekanligi va ildiz 51 ni ildiz 17 ko'paygan ildiz 3 ekanligi. Xuddi shundan foydalanib, demak ifodani yozadigan bo'lsangizlar, nima bo'ladi? Mana birinchi qavsga e'tibor beringlar. 4 ildiz 7 minus ildiz 17 ko'paygan ildiz 7 ayrilgan 4 ildiz 3 qo'shilgan ildiz 17 ko'paygan ildiz 3 bo'ladi. Xuddi shunday ikkinchi qavsda ham xuddi shu sonlar takrorlangan, faqatgina endi ishoralar boshqacha bu yoqda. Mana qo'shilgan 4 ildiz 3 qo'shilgan ildiz 17 ko'paygan ildiz 3. Endi e'tibor bersizlar. Mana bu yerda mana bu ikkalasidan ildiz 7 qaysidan tashqariga chiqadi, mana bu ikkalasidan ildiz 3 qaysidan tashqariga chiqadi va shu bilan demak bu birinchi qavsimiz mana bunaqa ko'paytuvchiga ajraladi. 4 minus ildiz 17 ko'paygan ildiz 7 minus ildiz 3. Mana buni yaxshilab bitta qilib ko'ringlar. Endi ikkinchi qavs ham xuddi shunday bo'ladi. 4 plus ildiz 17 ko'paygan ildiz 7 plus ildiz 3 bo'ladi o'quvchilar. Endi bo'ldi. Mana bu 4 minus ildiz 7 bilan 4 plus ildiz 17 ni guruhlab olasizlar. Ildiz 7 minus ildiz 3 bilan ildiz 7 plus ildiz 3 ni guruhlab olasizlar. Shu bilan a minus b a plus b formulaga tushadi. 4 ni kvadrati 16 minus 17 bo'ladi. Ko'paygan mana bunda 7 minus 3 bo'ladi. Shunda minus 4 chiqadi. Demak, to'g'ri javob o'quvchilar bu yoqda B javob ekan. Ketdik 27-savol. Demak, 27-savolda avval darajalarni bir xil asosga keltirib olish kerak. Bilasizlar, 4 darajasi 9 bu 2 ni kvadratini 9-darajasi, ya'ni 2 ni 18-si bo'ladi. 9 darajasi 4 esa bu 3 kvadratini 4-si 308-si bo'ladi. Demak, mana bu kasr qismini avval yozib oladigan bo'lsak, kelinglar yoki bo'lmasa surat mahraj qilib oladigan bo'lsak, surati nima bo'ladi? Demak, e'tibor beringlar, mana surati. Bunaqa misollarda maydalab yechish kerak. Shunda xato qilish ehtimoli kamayadi. 3 darajasi 9 ko'paygan 2 darajasi 19 qo'shilgan 15 degani bu 3 kara 5 degani ko'paygan 4 darajasi 9 bu 2 darajasi 18, 9 darajasi 4 esa 3 darajasi 8 barobar 3 darajasi 9 ko'paygan 2 darajasi 19 qo'shilgan 2 darajasi 18, 3 darajasi 9 va 5 bo'ladi. Bundan darajalarni eng kichigini olib chiqamiz, ya'ni 3 darajasi 9, 2 darajasi 18 ni olib chiqsak, bizda qoladi 2 plus 5. Mana. Demak, 3 darajasi 9, 2 darajasi 18 va 7 qolar ekan. Endi mahraj. Mahrajga qaraydigan bo'lsak, 6 ni biz 2 kara 3 desak, mana 6 ni 9-si bu 2 ni 9-si va 3 ni 9-siga ajraladi. Shunda 2 ni 9-si, 3 ni 9-si va 2 ni 10-si qo'shilgan 12 ni 10-si degani o'quvchilar bu 2 ni kvadrati ko'paygan 3 ni 10-si. Ya'ni 2 ni 20-si ko'paygan 3 ni 10-si bo'ladi o'quvchilar bu yerda. Endi o'rniga qo'yasizlar 2 ni 20-si ko'paygan 3 ni 10-si. O'quvchilar bu yerda 3 ni 9-si kichkina daraja va 2 ni 19-si kichkina daraja olib chiqasizlar. Shunda birinchisida hech narsa qolmaydi. 1 plus mana bu yoqda 2 kara 3 qoladi. Shunda bu 3 ni 9-si ko'paygan 2 ni 19-si ko'paygan 7 bo'ladi. Endi kasrimiz shunda nima bo'ladi? Mana kasr. Surat taqsim mahraj bo'lishi kerak. Ya'ni 3 darajasi 9, 2 darajasi 18 kara 7 taqsim 3 darajasi 9, 2 darajasi 19 kara 7. 7 lar qisqaradi, 3 darajasi 9 lar ham qisqaradi, 2 darajalari ham qisqarib, mahrajda bitta 2 qoladi. Demak, kasrimiz 1 taqsim 2 chiqar ekan. Endi biz uni mana shu 1 taqsim 2 ni ko'paytirishimiz kerak. 1 taqsim 3 taqsim 7 ga. Bu 1 taqsim 2 ko'paygan 7 taqsim 3 degani va 7 taqsim 6 bo'ladi o'quvchilar. To'g'ri javob bu yerda C javob bo'lar ekan mana. Xo'p, mana bu 27-savolni yechmaydi. Endi 28-savol. Hisoblang debdi. Bu yerda bilasizlar, umumiy hadni ko'rinishi bor. Ya'ni 1 minus 1 taqsim n kvadrat ko'rinishda turibdi. Sizlar buni 1 minus 1 taqsim n ko'paygan 1 plus 1 taqsim n qilib olasizlar. Ya'ni n minus 1 taqsim n ko'paygan n plus 1 taqsim n ga ajraladi. Xuddi shunday mana bu 1 minus 1 taqsim 4 kvadrat va hokazo hammasini qilib chiqsangizlar, shuna qilib nimaga ega bo'lasizlar?
Mana demak o'sha ifoda mana 1 minus 1 taqsim 4, 1 plus 1 taqsim 4 mana. Ikkinchisi 1 minus 1 taqsim 5, 1 plus 1 taqsim 5 va hokazo. Oxiri 1 minus 1 taqsim 102, 1 plus 1 taqsim 102. O'quvchilar mana buni hisoblayotganda-chi, avval minusliklarni hisoblab olinglar mana. Minusliklarni hisoblab olsangizlar, oson hisoblaysizlar. Keyin plusliklarni alohida hisoblanglar. Keyin ikkita natijani bir-biriga ko'paytirib qo'yinglar. Mana pastdan minusliklarni alohida yozaman. 1 dan 1 taqsim 4 ni ayirsam 3 taqsim 4 bo'ladi. Ko'paytirilgan 1 dan 1 taqsim 5 ni ayirsam 4 taqsim 5 bo'ladi. Keyin 1 dan 1 taqsim 6 ni ayirsam 5 taqsim 6 bo'ladi va hokazo. Oxirida 1 dan 1 taqsim 102 ni ayirsam 101 taqsim 102 bo'ladi. Endi qisqartiradigan bo'lsak 4 4 5 5 6 6 101 101 qisqarib ketadi-da. Bu yerda 3 taqsim 102 qoladi. Hattoki bu ham qisqaradi. Endi o'zaro qisqaradi-da. 1 taqsim 34 bo'ladi bu. Endi plusliklarni olamiz. Plusliklarni qarasizlar. 1 ga 1 taqsim 4 ni qo'shsangizlar 5 taqsim 4 bo'ladi. 1 ga 1 taqsim 5 ni qo'shsak 6 taqsim 5. Keyin 1 ga 1 taqsim 6 ni qo'shsak 7 taqsim 6 va hokazo. Oxiri 1 ga 1 taqsim 102 ni qo'shsak 103 taqsim 102 bo'ladi. Va bu mana 5 5 6 6 7 7 102 102 qisqarib ketadi-da. Boshidagi 4 bilan oxirdagi 103 qoladi. Endi umumiy natijada mana bu 1 taqsim 34 bu minusli qovuslarning natijasi. Mana bu 103 taqsim 4 esa plusli qovuslarning natijasi. Ikkalasini ham ko'paytirib qo'yishim kerak endi. 1 taqsim 34 ko'paygan 103 taqsim 4. Bu ikkalasini ko'paytiradigan bo'lsak 103 taqsim 136 chiqadi mana. To'g'ri javob D javob ekan o'quvchilar. Mana bu 28-savolning yechilishi edi. Ketdik. 29 ifodani soddalashtiring. Xo'p, bu yerda misoldan qo'rqmasdan shunchaki qovus ichidagi ifodalarni umumiy makhraj berib chiroyli ko'rinishga keltirib olish kerak edi-da. Masalan, mana birinchi qovusda nima turibdi? M kvadrat minus 1 taqsim n kvadrat turibdi. Bunga umumiy makhraj bersangizlar o'quvchilar, bu m kvadrat n kvadrat minus 1 taqsim n kvadrat chiqadi. Bu degani mn minus 1 ko'paygan mn plus 1 degani taqsim n kvadrat. Xuddi shunday mana makhrajdaga qarasizlar, n kvadrat minus 1 taqsim m kvadratga qilsangizlar, bu ham m kvadrat n kvadrat minus 1 taqsim m kvadrat. Bu ham xuddi shunday surati bir xil. Mana mn minus 1 mn plus 1 taqsim m kvadrat. Endi mana bularga umumiy makhraj bersak, n plus 1 taqsim m ga umumiy makhraj bersak, bu mn plus 1 taqsim m bo'ladi. Xuddi shunday makhrajdagisiga m minus 1 taqsim n ga umumiy makhraj bersak, mn minus 1 taqsim n. Endi darajalarni xossasidan foydalanib hammasiga daraja qo'yib chiqib, o'zimizda 4 ta ifoda bor-da, mn minus 1, mn plus 1, mn. O'shalarning darajalarini soddalashtirib chiqsak bo'ldi. Hammasiga ham bir-biri bilan qisqarib ketadi. Xo'p, birinchi m kvadrat minus 1 taqsim n kvadratning m-chi darajasi ekan, ya'ni mana buni m-chi darajasi bo'ladi. Xo'p, shunda kasr umumiy mana shu ifodaga qaraydigan bo'lsak, mana bu ifodani pastdan yozay. Demak nima bo'ladi? mn minus 1 ni, demak minus 1 ni m-chi darajasi ko'paygan mn plus 1 ni m-chi darajasi taqsim n ni 2 m-chi darajasi ko'payadi-da, chunki m bilan mana 2 ko'paytirilgan. Mana buni o'rniga endi plusligini o'rniga mana buni qo'yaman. mn plus 1 taqsim m ni. Bu mn plus 1 ni n minus m-chisi taqsim m ni n minus m-chisi. Mana ketdi. Makhrajda mana bu barobarni sal pastroqdan yozay. Endi makhrajda mana bu n kvadrat minus 1 taqsim m kvadratiga qaraymiz, ya'ni mana bu ifoda bo'ladi endi. Shuni n-chi darajasi ekan. mn minus 1 ni n-chi darajasi, mn plus 1 ni n-chi darajasi, makhrajda m ni 2 darajasi ko'paygan. Endi m minus 1 taqsim n, ya'ni mana bu. Shuni m minus n-chi darajasi, mn minus 1 ni m minus n-chi darajasi taqsim n ni m minus n-chi darajasi va bu ham ko'payishi kerak ekan. n ni m plus n-chi darajasi, m ni n plus n-chi darajasi. Xo'p, e'tibor beringlar. Xo'p, bizda nimalar bor mana? Mana bular qisqarib ketadi. m n minus 1 larga yaxshilab qarasizlar, darajalar qisqarib ketadi mana shular. Chunki m tepada
Pastda n va m minus n. Pastdagilarni o'ziga qarasangizlar, m minus n ga n qo'shiladi, m qoladi darajada. M tepadagi m bilan qisqarib ketadi. Bo'ldi, mn minus 1 lardan qutuldik. Xuddi shunday mn plus 1 larga qarasangizlar, mana ikkita chiziq bilan qisqartiraman bularni. Mana shular ham qisqarib ketadi. Darajalarga e'tibor beringlar. Xuddi shunday mn larga qarasangizlar, mn. Mana bu n darajasi 2m pastga tushadi. Mana bu m darajasi 2 tepaga chiqadi. Kelinglar shuni yozaylik. Mana pastdagi mnlar tepaga, tepadagi nmlar pastga tushadi mana. M darajasi 2n, n darajasi m minus n taqsim n darajasi 2m, m darajasi n minus m ko'paygan n darajasi m plus n taqsim m darajasi m plus n. Mana barobar. Mana shuni qisqartiradigan bo'lsangizlar, m lar qisqarib ketadi mana. M darajasi 2n va mana bular qisqarib ketadi. Xuddi shunday mana bu n lar ham qisqarib ketadi-da, natijada 1 qoladi. Demak, to'g'ri javob o'quvchilar bu yerda D javob bo'ladi. Agar o'quvchilar mana shu 29-savolni, hattoki bundan oldingi 28-savolni ham o'zingiz mustaqil hech qayerdan foydalanmasdan yecha olgan bo'lsangiz, sizlarda ifodalarni soddalashtirish va darajani xossalaridan umuman muammo yo'q ekan. Agar qiynalgan bo'lsangizlar, o'quvchilar bu mavzuni qaytadan takrorlab, shunga doir yana bir 5-6 ta misollar ishlab qo'yishlaringiz kerak. Chunki bunaqa darajani kombinatsiyalarini yaxshi bilishlaringiz shart. Ketdik. 30-savolga o'tamiz endi. Tenglamaning haqiqiy, demak, ildizlari yig'indisini toping. Tenglamaga e'tibor bersangiz, bu yerda birinchi qavusning ichi bilan ikkinchi qavusning ichini qo'shganlaringiz natijadagi qavusning ichiga teng bo'lyapti. Ya'ni x kvadrat minus 9 qo'shilgan x kvadrat minus x minus 6 barobar bo'lyapti 2x kvadrat minus x minus 15. Shu sababli ham o'quvchilar a va b deb belgilab olish kerak. Ya'ni a deb mana x kvadrat minus 9 ni olish kerak. B deb misol uchun x kvadrat minus x minus 6 ni olsangizlar, 2x kvadrat minus x minus 15 laringiz sizlarda a plus b bo'ladi. O'rniga qo'yinglar. Shunda mana bu tenglama nima deyapti? A kvadrat qo'shilgan b kvadrat bu a plus b ni kvadratiga teng bo'ladi deyapti. Xo'p, a plus b ni kvadratini ochadigan bo'lsak, bu a kvadrat qo'shilgan 2ab qo'shilgan b kvadrat degani. Tenglikni ikkala tomonidan a kvadrat va b kvadratlar qisqarib ketsa o'quvchilar 2ab 0 degani. Bundan kelib chiqadiki, 2 ni ahamiyati yo'q bu yoqda. A ko'paytirilgan b 0 bo'lishi kerak degani. Bu degani x kvadrat minus 9 ni ko'paytirsak x kvadrat minus x minus 6 ga 0 chiqishi kerak. Mana bizda tenglama qanday ko'rinishda edi-yu, qanaqa ko'rinishga kelib qoldi. Bu degani o'quvchilar ko'paytuvchiga ajratsak, x kvadrat minus 9 ni har birini 0 ga tenglashtirasizlar endi. X kvadrat minus 9 laringiz x minus 3 x plus 3 ga ajraladi. Mana bu x kvadrat minus x minus 6 esa x minus 3 x plus 2 ga ajraladi. Barobar 0 bo'lishi kerak. Demak, tenglamani haqiqiy ildizlari bizda nima bo'lyapti? Birinchi ildizi demak 3, keyingisi minus 3, keyingisi minus 2 bo'lyapti o'quvchilar. Demak, bularning ildizlarining yig'indisi. Demak, ikkita ildizi teng bo'lib qolyapti. 3 degan ildiz bo'lyapti. Biz uni bitta qilib olamiz bu yerda. Xo'p, shunda ildizlar yig'indisi x1 plus x2 plus x3 3 minus 3 minus 2 minus 2 bo'ladi. To'g'ri javob A javob o'quvchilar. Agar bu yerda turli ildizlari desak yanada aniqroq bo'lardi, lekin bu yerda ikkita teng ildiz bo'lsa, bittasini olib ketishimiz kerak. 30-savolning yechilishi mana shunday o'quvchilar. Xo'p, ketdik. Mana shunaqa taktikalarni bilib qo'yinglar. Ikkita qavusning ichi ikkita qavusning ichining yig'indisi natijadagi qavusga teng bo'lib qolsa, mana shunaqa usul qilinadi. Ya'ni ularning ko'paytmasi 0 bo'lib qoladi ko'pincha. Xo'p, 31-savol endi. Demak, a va b ning qanday qiymatda quyidagi tenglik ayniyat bo'ladi deyapti. Umumiy maxraj beramiz. Ya'ni mana bunga x plus 1, mana bunga x minus 6 beramiz. Shunda bizning ifodamiz quyidagicha bo'ladi. 1 taqsim x kvadrat minus 5x minus 6 barobar a ko'paygan x plus 1 qo'shilgan b ko'paygan x minus 6 taqsim x minus 6 ko'paygan x plus 1. E'tibor bersizlar o'quvchilar, bularning ikkalasining maxraji bir xil. Ya'ni x kvadrat minus 5x minus 6 bilan x minus 6 kare x plus 1 teng. Demak, bu yerda noma'lum koeffitsiyentlar metodidan foydalanamiz. Ya'ni maxrajlar bir xil bo'lgani uchun biz 1 barobar a ko'paygan x plus 1
qo'shilgan b ko'paygan x minus 6. Mana shu tenglamadan a va b'larni topishimiz kerak. Xo'p, endi bu yerda x ga 6, x ga minus 1 qo'ysangizlar, juda ham a va b'lar oson kelib chiqadi. Mana bitta usuli eng qulay qiymatlarni qo'yish. Chunki mana bu tenglik ixtiyoriy x da bajarilishi kerak. Ixtiyoriy x da bajarilishi kerak. Shuning uchun ba'zilar mana shu joyga kelganda x ga 6 qo'yadi-da, eng qulay qiymatlar mana bu qovusni 0 ga aylantiruvchi va mana bu qovusni 0 ga aylantiruvchi qiymatlarni qo'yadi-da. Endi chunki mahrajni biz tashab yubordik. Mahraj bo'lganda edi, x ga 6 qo'ymasdik. Mahrajni tashab yuborgandan keyin x ga 6 qo'yishadi ko'pchilik. A ko'paygan 7 barobar 1. Demak, a teng 1 taqsim 7 deyishadi. X ga minus 1 qo'yishadi. X ga minus 1 qo'yishadi. B ko'paygan minus 7 1 ga teng, ya'ni b teng minus 1 taqsim 7 ga teng degan natijalarni olib ketaverishadi. Bu ham bir to'g'ri usul. Lekin bizni ikkinchi usulimiz ham bor. Ko'pchilik o'quvchilar mana shu ikkinchi usulda o'rgangan bo'lsa kerak bu usulni, bu misolni, ya'ni quyidagicha 1 barobar qovuslarni ochadi. A ko'paygan x qo'shilgan a qo'shilgan b ko'paygan x minus 6b. Endi x larni yig'ib oladi. Ya'ni a plus b ko'paytirilgan x keyin a ayrilgan 6b qiladi. Endi qaraydi, mana bu 1 bo'lishi uchun mana bu 0 bo'lishi kerak. Mana bu esa 1 bo'lishi kerak deb sistema tuzadi. Ya'ni noma'lum koeffitsiyentlar metodi deydi. Mana shunaqa sistema tuzadi. Shunda ifoda 1 ga teng bo'ladi deydi. Demak, bu yerda sistema aytadi a plus b teng 0, a minus 6b teng 1. Mana shunaqa sistema yechib ham a teng 1 taqsim 7 ni b teng minus 1 taqsim 7 ni topishlari mumkin. Bu ko'rib turganingizdek sal qiyinroq emas, sal uzunroq usul. Lekin mana bu yerdagi usulni birinchi marta ko'rib turgan bo'lsangiz, bu ham to'g'ri hisoblanadi. Ya'ni x ning qulay qiymatlarini qo'yish kerak bu yerga. X ga 6 va minus 1 ni qo'ysangizlar, tezda a va b ni topasizlar. Demak, to'g'ri javobga keladigan bo'lsak, to'g'ri javob bu yerda b javob bo'ladi. Mana o'quvchilar. Bu 31-savolning yechilishi edi. Ketdik endi 32-savol. Misning ikki xil qotishmasi bor. Birinchi qotishmadagi misning foizi ikkinchi qotishmadagi mis foizdan 40% ekan. Ikkala qotishmani qo'shib, eritib 36% mis bo'lgan qotishma hosil qilindi. Birinchi qotishmada 6 kilogramm, ikkinchi qotishmada esa 12 kilogramm mis borligi ma'lum bo'lsa, birinchi va ikkinchi qotishmalarda necha foizda mis bo'lganini aniqlang debdi. Demak, dastlab birinchi qotishmadagi misni x foiz deylik, aytaylik. Mana birinchi qotishmada x foiz mis bo'lsin. X foiz mis bo'lsin. Bu holatda ikkinchi qotishmada x plus 40 foiz bo'ladi mana. Yozaylik shuni, hammaga tushunarli bo'ladi. X plus 40 foiz mis bo'ladi. Ana endi birinchi qotishmani og'irligini topamiz. Birinchi qotishma og'irligini topish uchun nimaga e'tibor beramiz? Birinchi qotishmada 6 kilogramm mis bor edi va u x foiz edi. Demak, mana shu yerda proporsiya qilamiz. Birinchi qotishma bu demak 100% bo'lsa, uni tarkibidagi 6 kilogramm mis x foiz bo'lyapti mana. Shu proporsiyadan demak birinchi qotishmani og'irligini topadigan bo'lsak, bu 600 taqsim x kilogramm chiqadi mana. 600 taqsim x kilogramm chiqadi. Xuddi shunday ikkinchi qotishmani og'irligini 100% deydigan bo'lsak, xo'p, bundagi 12 kilogrammimiz, mana 12 kilogrammimiz 12 kilogrammimiz nima bo'ladi? X plus 40% bo'ladi. Bundan ko'rinib turibdiki, ikkinchi qotishmamizning og'irligi 1200 taqsim x plus 40 kilogramm. X plus 40 kilogramm. Xo'p, endi e'tibor beradigan bo'lsak, jamimiz nima bo'ladi? Jamimiz teng qancha? 6 plus 12. 18 kilogramm. Endi jamimiz 18 kilogramm va u 36% ga teng bo'lishi kerak. Aralashmada, demak, aralashmada, qotishmada, umumiy qotishmada. Demak, bunday qilamiz endi. Aralashma demak 100%. Bu aralashmadagi 18 kilogramm esa 36% ga teng chiqadi. Bu proporsiya necha degan bo'lsak, aralashmani og'irligi 1836 ga bo'ladigan bo'lsak 50 kilogramm chiqadi o'quvchilar mana. Demak, bizda birinchi qotishmamiz 600 taqsim x edi, ikkinchi qotishmamiz 1200 taqsim x plus 40 edi. Ikkalasini qo'shsak jami 50 chiqish kerak. Demak, tenglama 600 taqsim x qo'shilgan 1200 taqsim x plus 40
teng 50 kilogramm. Chunki ikkalasi to'laligicha qo'shilyapti mana. Ikkala qotishmani qo'shib deyapti mana. E'tibor bering, shuning uchun qo'shib 50 ga tenglashtiramiz. Endi buni 50 ga bo'ladigan bo'lsak, demak, bo'luv 50 qilamiz. Buni 50 ga bo'lsak, 600 ni 50 ga bo'lsak 12, demak 12 taqsim x, 1200 ni 50 ga bo'lsak 24, 24 taqsim x plus 40 barobar, demak 1 bo'ladi. Bunga umumiy makhraj berib kvadrat tenglamaga olib kelasizlar, xullas o'quvchilar. Kvadrat tenglamaga olib kelsanglar, bu x kvadrat plus 4x minus 480 bo'ladi. Barobar 0 bo'ladi. Xo'p, buni ko'paytuvchiga ajratamiz. Buni ko'paytuvchiga ajratsak, demak x minus 20, x plus 24 barobar 0 bo'ladi. Demak, bundan faqatgina musbat qiymatni olamiz. X teng 20 foiz bo'ladi. Chunki biz foiz deb belgilagandik. Birinchi qotishmada 20%, demak ikkinchi qotishmada nech bo'ladi? Shunda 60% bo'ladi. Demak, javobimiz A javob bo'ladi mana. A javob. Chunki bundan 20% va bunga 40 ni qo'shsak 60% ga kelib chiqadi. Mana o'quvchilar, 32-savol. 32-savol ham bir qaysidir ma'noda bitta yozmishni savoli. Men sizlarga bu testdan maqsadim qaysidir ma'noda yozmishlaringizni ham oshirib olish edi. Demak, o'ylaymanki, savol ancha tushunarli bo'ldi. Keyingi savolga o'tamiz. Demak, keyingi savol ham qaysidir ma'noda yozmishni savollaridan biri. 33-savol. Demak, Muslima A nuqtadan B nuqtaga borish uchun jami 5 soat vaqt sarfladi. U yo'lning aholi yashash punktlaridan o'tgan qismini 60 km/soat tezlik bilan, qolgan magistral qismini esa 80 km tezlik bilan bosib o'tdi. Ortga qaytishda, ya'ni B dan A ga aholi yashash punktlarida 50 soat km/soat, magistralda esa 90 km/soat tezlik bilan harakatlanib, jami 4 soat 36 minut vaqt sarfladi. A va B nuqtalari orasidagi masofani toping. Buni sistema tuzish kerak ekan, menimcha, katta ehtimol bilan. Masalan, tasavvur qilinglar, mana A nuqta, mana B nuqta deb tasavvur qilsak, bu yo'l ikki qismdan iborat. Mana bu birinchi qism aholi yashaydigan qism, mana bu qism magistral qism. Xo'p, bu borayotganda aholi yashaydigan qismda 60 km tezlik bilan yuribdi. Magistral qismda esa 80 km tezlik bilan yuribdi. Endi qaytayotganda magistralda 90 km tezlik bilan yuribdi. Aholi yashaydigan punktda esa 50 km tezlik bilan yuribdi. Bo'ldi. Vaqtlar bor. Borishda demak 5 soat sarflabdi. Borishga 5 soat, qaytishga 4 soat 36 daqiqa. Demak, 4 soat 36 daqiqa. 4 soat 36 daqiqani soatga aylantirib qo'yish kerak. Ya'ni 4,36 taqsim 60 qilib qo'yish kerak. 36 bilan 60 demak 12 ga qisqaradi, 3 taqsim 5 bo'ladi va bu 23 taqsim 5 soat degani. Demak, bo'ldi. Aholi yashaydigan qismini, yo'lning aholi yashaydigan qismini x kilometr deymiz. Magistral qismini y kilometr deymiz. Magistral y kilometr. Xo'p, borishdagi vaqtni topadigan bo'lsak, x taqsim 60, chunki bu yerda 60 tezlik bilan harakatlangan, plus y taqsim 80. Y taqsim 80 bu 5 ga teng. Qaytishda esa x taqsim 50 qo'shilgan y taqsim, endi bu yerda 90 tezlik bilan harakatlangan va bu 23 taqsim 5 ga teng. Bo'ldi. Mana shu sistemadan x bilan y ni topib, keyin x ga y ni qo'shib qo'yishimiz kerak, chunki jami yo'lni beradi bizga bu. Endi birinchi tenglamani demak 240 ga ko'paytiramiz. Ikkinchi tenglamani esa 450 ga ko'paytiramiz, chunki 50 bilan 90 ni 2 kun olyapman. Tepada 60 bilan 80 ni 2 kun oldim. Bu holatda birinchisi 4x qo'shilgan demak 3y barobar 1200 bo'ladi. Pastdagisi 9x qo'shilgan 5y barobar 450 bilan demak 5 qisqaradi, bu yoqda 90 qoladi. 23 kara 90 2070 bo'ladi. Mana 2070 bo'ladi. Bo'ldi. Bu yerdan endi tepadagisini xohlasak 5 ga, ikkinchisini 3 ga ko'paytirib y bilan tenglashtirib olsak bo'ladi. Mana tepani 5 ga, buni 3 ga ko'paytirsak nimaga erishamiz? 20x qo'shilgan 15y barobar demak 1200 ni 5 ga ko'paytirsak 6000 bo'ladi. Pastda 3 ga ko'paytirsak 27x qo'shilgan 15y barobar 6210. Endi pastdan tepani ayiramiz. 15y qisqarib ketadi. 7x teng 210, x barobar 30. Demak, x barobar 30 chiqqan bo'lsa, demak aholi yashaydigan punkt 30 km ekan. Endi y ni topamiz. Y ni topish uchun birinchisiga borib qo'yamiz 30 ni.
Demak 30 taqsim 60 bu 1 taqsim 2 bo'ladi. 1 taqsim 2 qo'shilgan y taqsim 80 barobar 5. Bundan kelib chiqadiki y taqsim 80 bu 9 taqsim 2 chiqadi. Demak bundan ko'rinib turibdiki y 360 kilometr. Mana y 360 kilometr. Bu holatda demak x plus y ni topadigan bo'lsak 390 kilometr bo'ladi. Bu AB. A'dan Bgacha bo'lgan masofa. To'g'ri javob D o'quvchilar. Mana 33-savolni ham yechdik. Bu ham bir ajoyib matnli masala ekan. Xo'p, ketdik navbat keyingi matnli masalaga. Mashinistga har kuni demak ma'lum miqdordagi betlarni bosib, demak bir ishni belgilangan muddatda tamomlashi kerak. Agar har kuni belgilangan normadan 5 bet ortiq bossa, ishni muddatdan 2 kun oldin tamomlaydi. Agar kuniga 40% ortiq bossa, normadan muddatdan 2 kun oldin tamomlab, uning ustiga yana 50 bet ortiq ishni bosishni hisoblab chiqdi. Mashinistga kuniga necha bet bosishi va ishni necha kunda tamomlashi kerak debdi. Demak bu yerda ikkita narsa noma'lum, uchta narsa noma'lum, hattoki kunlik norma, ya'ni aytaylik kunlik normasi bu x bet bo'lsin. Ya'ni kuniga x betdan bosish kerak bo'lsin. Keyingisi muddat noma'lum. Muddat aytaylik endi n kun bo'lsin, aytaylik muddat n kun bo'lsin. Bu holatda umumiy ish shundan nima bo'ladi? Kuniga x betdan bossa, demak mana bu yerga ham belgilab qo'yaylik. Umumiy ish bu x ko'paytirilgan n bo'ladi. Mana shu belgilashlarni kiritgandan keyin masalani to'laligicha yechish mumkin. Endi bizda ikkita shart bor. Birinchi shart, mana birinchi shart bu agar bilan boshlangan, birinchi agar bilan boshlangan shart, bu birinchi shart hisoblanadi. Demak mana kelinglar birinchi shart bo'yicha masalani tahlil qilaylik. Har kuni belgilangan normadan 5 bet ortiq bossa, ya'ni x plus 5 deyapti. Ishni muddatdan 2 kun oldin tamomlaydi. N kun bo'lsa, demak u n minus 2 kunda tugatadi va bu umumiy ishga baribir teng bo'laveradi. Chunki 5 bet ortiq bosyapti va 2 kun kam bajaryapti. Shunda ham norma bajarilyapti, umumiy ish bajarilyapti. Bu birinchi tenglik. Endi bu tenglikni ochib chiqamiz. Qavsani ochib chiqadigan bo'lsak, demak xn qo'shilgan 5n minus 2x minus 10 barobar xn bo'ladi. Xnlar qisqarib ketadi va bu yerda x ni topadigan bo'lsak, umuman olganda bu x imiz 5n minus 10 taqsim 2 chiqadi. Xo'p, endi ikkinchi shartimiz bor bizda. Ikkinchi shartimiz ikkinchi agar bilan boshlangan shart. Mana ikkinchi shart bo'yicha masalani tahlil qilamiz. E'tibor beringlar. Agar kuniga normadan 40% ortiq bossa, demak x edi kuniga. Undan 40% ortiq bossa degani x ni 40% 0.4x va u 1.4x bosadi. 40% ortiq mana shu 40% ortiq degani. X emas 1.4x bosadi. U holatda nima qilar ekan? Muddatdan 2 kun oldin tamomlab, uning ustiga yana 50 bet ortiq bosishni hisoblab chiqdi. Bu degani nima degani? 1.4x ko'paygan n-2 2 kun oldin va bu xn qo'shilgan 50. Mana shunaqa ekan. Demak buni qavslarni ochamiz endi o'quvchilar. Qavslarni ochadigan bo'lsak 1.4xn minus 208x barobar xn qo'shilgan 50. Endi xn ni bu yoqqa o'tkazib x ni qavsdan tashqariga chiqazadigan bo'lsak, umuman olganda x ko'paygan, demak 0.4n minus 208 barobar 50 bo'ladi. Umuman olganda demak bundan x ni topadigan bo'lsak o'quvchilar, x ni topadigan bo'lsak nima chiqadi? Xo'p, bundan 0.4 ni chiqazadigan bo'lsak, umuman olganda 10 ga ko'paytirib yuborib 4 ga bo'ladigan bo'lsak, 125 taqsim n minus 7 chiqadi. Endi bo'ldi, ikkita x ni bir-biriga tenglashtiramiz. Ikkita x ni bir-biriga tenglashtiramiz. Bizda mana bu birinchi tenglik bor va mana bu ikkinchi tenglik bor. Demak, birinchi va ikkinchi tenglikdan ko'rinib turibdiki, 1 va 2 dan ko'rinib turibdiki, 5n minus 10 taqsim 2 barobar 125 taqsim n minus 7. Hattoki bu yerda 5 ga ham qisqartirsa bo'lar ekan. 5 ga qisqartirib proporsiya qiladigan bo'lsak, bizda bo'ladi tenglama, kvadrat tenglama keladi. Demak, n-2 ko'paygan, mana bu yerda n-2 qoladi. Bu yerda n-7. 125 ni 5 ga bo'lsak 25, 2 ga ko'paytirsak 50 bo'ladi. Bo'ldi, buni qavsini ochib kvadrat tenglamaga olib keladigan bo'lsak, n kvadrat minus 9 n minus 36 barobar 0 bo'ladi. Bu tenglamani musbat ildizi, ikkita ildizi bor, minus 3 bilan 12. Bizga 12 kerak, n teng 12 chiqadi. Mana shu 12 muhim.
n teng 12 bo'lsa, x ni topadigan bo'lsak, 5 ko'paygan 12 minus 10 taqsim 2 25 chiqadi. Demak, javob 25 bet qilish kerak edi va uni 12 kunda qilish kerak edi. Bormi shunaqa javob bizda? Xo'p, mana bor ekan, deydi javob o'quvchilar mana. Qaranglar, ajoyib matnli masala. Mana shu testni o'zi sizlarni ham yozmishga tayyorlab ketadi bir vaqtning o'zida. Xo'p, ketdik. Ana endi 35-savolga o'tamiz. Sistema har bitta tengsizlikni yechamiz. Demak, mana bu tengsizlikni birinchi tengsizlik deyman, mana bu tengsizlikni ikkinchi tengsizlik deyman. Birinchi tengsizlikda yechib olamiz, qavslarni ochib. Qavslarni ochsak, demak 3x minus 4x plus 28 katta yoki teng 16 minus 3x bo'ladi. X larni bir tomonga o'tkazib, sonlarni bir tomonga o'tkazsak, demak bizda 2x katta yoki teng minus 12 2 ga bo'lib yuborsak, x katta yoki teng minus 6 bo'ladi birinchi tengsizlikda. Endi ikkinchi tengsizligimizni qavslarni ochadigan bo'lsak, x kvadrat plus x plus 10 katta nima bo'ladi? X kvadrat plus 2x plus 1 plus 3 bo'ladi. Ikkala tomondan ham x kvadratlar qisqaradi. X larni bir tomonga o'tkazadigan bo'lsam, umuman bu minus x katta minus 6 bo'ladi. Minus 1 ga ko'paytirib yuborsak, x kichkina 6 ni beradi. Bu ikkinchi tengsizlik. Bu holatda ikkalasini umumlashtirsam, ikkala yechimni ham umumlashtirsam, bu va bu yechimlarni umumlashtiradigan bo'lsam, x imiz kichik 6, katta yoki teng minus 6. Bizdan nimani so'raganda, tenglamalar sistemasining butun yechimlari yig'indisini toping deganda. Demak, butun yechimlarni yozib chiqadigan bo'lsak, minus 6, minus 5, minus 4, minus 3, minus 2, minus 1, 0, 1, 2, 3, 4, 5. Bo'ldi, 6 kirmaydi. E'tibor bersangiz, minus 1 bilan 1 ni qo'shsak 0 bo'ladi, minus 2 bilan 2 ni qo'shsak 0, xuddi shunday minus 3 bilan 3, minus 4 bilan 4, minus 5 bilan 5 va 0 ni o'zi 0. Demak, yig'indisi teng bo'ladi minus 6 ga. Faqatgina minus 6 qoldi. Demak, ko'rib turibsizlar, to'g'ri javob B o'quvchilar. Bu mana 35-savolning yechimi edi. 35-savol ham oddiy, oson savollardan biri ekan. Keyingi savol, demak, to'g'ri chiziqqa doir savol. K'ning qanday qiymatda 2x plus y teng 9 va kx plus 5y teng 18 to'g'ri chiziqlarning kesishish nuqtasi 4-koordinat burchagining bisektrissiyasiga tegishli debdi. Demak, 4-koordinat bisektrissiyasi qanday bo'ladi? Mana e'tibor bering, sonlar o'qini. Bu juda katta bo'lib qoldi. Sonlar o'qini chizadigan bo'lsak, mana sonlar o'qini chizsak, o'zi 4-koordinat qayerda joylashadi bilamizmi? Mana 4-koordinat bilmaganlarga takrorlash, 1-chi, 2-chi, 3-chi, 4-chi. Endi chorak demoqchi bu yerda. 4-koordinat burchak mana shu burchak. Endi mana shuni bisektrissiyasi haqida gap ketsa o'quvchilar, mana bu bisektrissiya bo'ladi. Mana shu bisektrissiya 4-koordinat burchagini bisektrissiyasi bo'ladi va bu chiziq tenglamasi bilasizlar, y teng minus x hisoblanadi mana. Y teng minus x. Mana shu 4-koordinatning bisektrissiyasi 45 gradusdan bo'ladi ikkalasi ham. Xo'p, endi y teng minus x bo'lsa, mana bu 2x plus y teng 9 bilan birgalikda sistema qilib olamiz. 2x plus y teng 9 va y teng minus x. Mana shundan x bilan y ni topib olamiz. Bundan 2x minus x teng 9, demak x teng 9 bo'ladi, y teng esa nima bo'ladi? Minus 9 bo'ladi. O'rniga qo'ysak, k ni topish uchun endi o'rniga borib qo'yamiz x bilan y larni. Demak, k ko'paytirilgan 9 qo'shilgan 5 ko'paytirilgan minus 9 barobar 18. Demak, 9k barobar 45 bo'ladi, u yoqqa o'tsa 63 bo'ladi. K barobar 7. Mana. Demak, to'g'ri javob B javob o'quvchilar. Sizlar bu yerda 4-koordinat burchagining bisektrissiyasi y teng minus x ligini bilib qo'yinglar. Mana shu yerda qo'shimcha fakt aytaman. Bu chiziq 2-koordinatning ham bisektrissiyasi, 4-koordinatning ham bisektrissiyasi hisoblanadi. 1 bilan 3 niki qanaqa bo'ladi desizlar, o'quvchilar? 1 bilan 3 ning bisektrissiyasi y teng x ni o'zi bo'ladi. Xo'p, ketdik endi 37-savolga o'tamiz. 37-savol mana moda, mediana, chastota, mana shularga doir savol ekan. Bu ham spesifikatsiyada bor.
Demak, 10 ta o'yinda maktab futbol jamoasining raqib darvozasiga kiritgan to'plarning chastotalar jadvali quyidagicha bo'ldi. Xo'p, jadvalni ko'rib turibmiz. Shu ma'lumotlarga ko'ra quyidagi tasdiqlarni to'g'ri yoki noto'g'ri ekanligini aniqlang. Modasi 4 ga teng, medianasi 1 ga teng, o'rtacha qiymati 1 ga teng debdi. Demak bo'ldi. Mana bu jadvalni ochib yozadigan bo'lsak, chastota degani o'quvchilar mana shu to'plar soni necha marta takrorlangani. Ya'ni ro'yxatimiz quyidagicha bo'ladi agar ochib yozadigan bo'lsak. Mana bu 0 ni 4 ta chastotasi bor degani 0 0 0 0. Endi 1 ni 2 ta chastotasi bor degani 1 1. Keyin 2 ni 3 ta chastotasi bor degani 2 3 marta keladi degani 2 2 2. 3 ni bitta chastotasi bor degani 3 1 marta keladi degani. Mana shu jadvalni ochib yozilgani mana shu. Endi e'tibor bering, modasi. Modasi 4 ga teng deyapti. Bu xato. Moda bu eng ko'p uchragani. Modasi shunda bizda eng ko'p uchragani 1 2 3 4 ta. 0 uchrayapti. Shuning uchun birinchi ma'lumot, birinchi tasdiq nima bo'ladi? Noto'g'ri bo'ladi. Birinchi tasdiq noto'g'ri bo'ladi. Endi medianasi. Mediana bilasizlar, qatordagi sonlarni eng o'rtadagisi. Agar qatorda juft ta son bo'lsa, o'rtadagi ikkitasini qo'shib 2 ga bo'lish kerak. Qatorda demak 10 ta son bor. Bu yerda 10 ta son bor. Qatorda jami. Demak biz 5 va 6-larni qo'shib 2 ga bo'lamiz. 1 2 3 4 5. Mana bu 1 ni va mana bu 6 ni. 1 + 1 taqsim 2. Modasi 1 ga teng. Bu demak to'g'ri. Bu tasdiq to'g'ri hisoblanar ekan. O'rtacha qiymati 1 1 ga teng. O'rtacha qiymat degani shu o'rta arifmetik degani. Demak, shu o'zimiz biladigan o'rtacha qiymat, o'rta arifmetikni topamiz. Demak, o'rtacha qiymat, ya'ni arifmetik desak ham bo'laveradi. Mana bu yerga qolishda arifmetik deb qo'yaman. Barobar. Demak, 0 dan 4 ta bo'lgani uchun 0 ni 4 ga ko'paytiraman, 1 dan 2 ta bo'lgani uchun 1 ni 2 ga ko'paytiraman, 2 dan ham 2 ta bo'lgani uchun 2 dan 3 ta bo'lgani uchun 2 ni 3 ga ko'paytiraman, 3 dan 1 ta bo'lgani uchun 1 ga ko'paytiraman va 10 ga bo'laman, chunki bular 10 ta hammasi. Buni hisoblasak, haqiqatan ham 11 taqsim 10 1 chiqadi. Demak, bu ham to'g'ri. Uchinchi tasdiq ham to'g'ri hisoblanar ekan o'quvchilar. Demak, bizda noto'g'ri, to'g'ri, to'g'ri degan javob qaysi javobda? Mana bu javobda bor. Demak, bu javobimiz to'g'ri javob hisoblanar ekan mana o'quvchilar. Mana shu 37-savol orqali moda, mediana, chastota, umuman olganda mana shunaqa tushunchalarni takrorlab olsangiz ham bo'laveradi. Endi 38-savol. 20 ta odam orasidan 15 tasini shunday tanlash kerakki, oldindan belgilangan 2 ta odam bir vaqtda tanlanmasin. Bunday tanlovni necha xil usulda amalga oshirish mumkin debdi. Yaxshi savol. Bunda n ta odamdan k ta odamni tanlab olish formulasidan foydalanamiz, ya'ni S n o k. Bu tartib muhim emas bu tanlovda. Bu holatda demak bu n faktorial ko'paygan taqsim n - k faktorial ko'paygan k faktorial bo'ladi. Mana shu formuladan foydalanamiz. Demak, dastlab jamiki tanlashlar sonini topamiz. Ya'ni barcha tanlashlar soni shu 2 ta odam ahamiyatsiz, shu 20 ta odamdan 15 tasini qanday usulda tanlash mumkin? Demak, bu S 20 yu 15. Bu bilamizki S 20 yu 5 ga teng bo'ladi va bu 20 faktorial taqsim 5 faktorial ko'paygan 15 faktorialga teng. Buni hisoblasak, mana bu 15 faktorial bilan 20 faktorial qisqaradida 16, 17, 18, 19, 20 qoladi. Mahrajda esa 5 faktorial bu 120 ga teng bo'lib qolaveradi. 20 bilan 120 qisqaradi, bu yerda 6, 6 bilan 18 qisqaradi, bu yerda 3. Va buni ko'paytirsak, o'quvchilar buni ko'paytirsak 15504 chiqadi. Endi bu jami tanlashlar soni. Endi bizga kerak emas tanlashlar sonini topamiz. Ya'ni bizga kerak emas tanlashlar soni qanaqa? Bizdan tanlanmasin so'rayapti-yu, biz tanlanganini topamiz. Ya'ni ikkalasi ham tanlangan. Demak, o'sha demak belgilangan ikki kishi ham tanlangan bo'lsin mana. Mana shu tanlangan bo'lsin. Mana shunaqa tanlovlar sonini topamiz va ayirib tashlaymiz jamiki holatdan. Xo'p, bu ikkitasi tanlab qo'yildi. U holda nima qilamiz endi? Endi qolgan
Sizlarga tushunarli bo'lishini yozyapmiz endi. Qolgan demak 18 ta kishidan 13 kishini tanlaymiz. Chunki ikkitasi tanlandi-ku, axir. 13 kishini tanlaymiz. Bu ham tepadagi formulaga doir topiladi, ya'ni S18 u 13 bo'ladi. Demak, S18 u 13 ni hisoblaymiz o'quvchilar. Bu 18 faktorial taqsim 13 faktorial ko'paygan 5 faktorial bo'ladi. Buni hisoblasak 8568 chiqadi. Bu holatda tanlanmasin degan tanlovlar soni 15504 ayrilgan 8568, ya'ni 6936 ta usulda chiqadi. To'g'ri javob C o'quvchilar. Mana bu kombinatorikaga doir savol edi. Demak, endi keyingi 39-savol va nihoyat geometriya savollariga ham yetib keldik. Savolda nima deyapti? A va B markazli aylanalar bir-birini K va N nuqtalarida kesmoqda. Agar KRL yoyni uzunligi kattaligi 244 gradus bo'lsa, u holatda APL burchakni qiymatini toping deyapti. Ya'ni necha gradusga teng deyapti. Xo'p, e'tibor berasizlar. KRL, ya'ni mana bu A markazli aylananing bitta yoyi 244 gradus deyapti. U holatda sizlar topa olasizlar ikkinchi yoyni. KL kichkina yoy. Mana KL kichkina yoyini topadigan bo'lsanglar, bu 360 gradus ayrilgan 244 gradus 116 gradus chiqadi. Demak, KL kichkina yoy 116 gradus chiqsa o'quvchilar, e'tibor beringlar, mana bu KAL burchak markaziy burchak. Mana KAL burchak markaziy burchak hisoblanadi va KL yoyiga tiralgan. U holatda burchak KAL 116 gradus deb xulosa qila olamiz, chunki markaziy burchak. Endi yana shu A markazli aylana ustida ishlayapmiz. Mana bu KL vatarini tutashtiradigan bo'lsak, KL vatarini tutashtirsak, KA bilan AL radius bo'lgani uchun teng. Chunki A markazli aylana. Ya'ni KA bilan AL teng. KA bilan AL teng bo'lgani uchun o'quvchilar, mana bu uchburchak KAL teng yo'lli, uchidagi burchak 116, demak asosdagi burchaklarni topsa bo'ladi. Demak, uchburchak KAL bizda teng yo'lli bo'ldi. Teng yo'lli, u holatda asosdagi burchaklarni topsak bo'ladi, teng bo'ladi bir-biriga. Ya'ni mana bu burchak. Burchak AKL. Burchak AKL ni topsak, bu 180 gradus ayrilgan 116 gradus taqsim 2. Ya'ni 64 chiqadi. 64 ni 2 ga bo'lsak 32 gradus chiqadi. Demak, burchak AKL 32 gradus. Endi o'quvchilar, bo'ldi. A markazli aylanani unutaylik. Endi B markazli aylanaga qaraylik. B markazli aylanaga qarasak, qizil rangga olay. Mana shu burchak AKL, e'tibor beringlar, burchak AKL. Mana bu AL yoyiga tiralgan. AL yoyiga tiralgan. Boshqa tomondan bizdan so'rayotgan APL burchak ham o'sha AL yoyiga tiralgan. Ya'ni u ham x gradus. Demak, biz bilamizki, aylanalarga ichki chizilgan burchaklarda bir xil yoyga tiralgan burchaklar teng hisoblanadi. Ya'ni B markazli aylanada mana bu ikkita burchak teng hisoblanadi birga. Burchak AKL teng burchak APL. Chunki bular AL yoyini yarmiga teng, ikkalasi ham AL yoyini yarmiga teng. Demak, bizda mana bu AKL burchakning qiymati bor edi-ku, 32 gradus ekanligi. U holatda biz burchak APL ni ham topa olamiz. Ya'ni burchak APL, ya'ni bizning x'imiz bu 32 gradus ekan. Chunki bu AKL 32 gradus edi. Demak, to'g'ri javob bu yerda 32 gradus bo'ladi o'quvchilar. Javob variantlarida texnik xatolik bilan 32 gradus tushib qolgan, lekin men hayron qolganim, hech qaysi o'quvchi mana shu savolda 32 gradus chiqadi deb test yakunlangunicha hech qanaqa e'tiroz bildirmadi. Agar testni shu yergacha ko'rib 32 gradus to'g'ri ekanligini bilgan bo'lsangiz, kommentlarda, izohlarda, demak, men 32 gradus chiqargandim deb yozib qo'yinglar. Haqiqatdan 32 gradus chiqargan bo'lsangizlar. Demak, bunaqa holat bo'lib turadi o'quvchilar. Keyingi safar bunaqa xatolik qilmaymiz, texnik xatolik. Demak, kerakli xulosani oldingiz deb o'ylayman. Keyingi savolga o'tamiz. 40-savol endi. Bu ham geometriya ekan.
Demak, nima deyapti? ABC uchburchakda DEF nuqtalar mos ravishda BC, CA, AB tomonlarda yotadi va AD, BE, CF kesmalar bir nuqtada kesishadi. Agar BD 2CD ga, JCE uchburchak yuzi 3 ga, JCD uchburchak yuzi 4 ga teng bo'lsa, ABC uchburchak yuzini toping debdi. Demak, topamiz. Demak, uchburchakni chizamiz oldin. Mana. Demak, uchburchakni chizdik. Xo'p. Mana bu ishda bir nuqtada kesishadigan kesmani ham chizib qo'yaylik. Yaxshisi. Mana. Xo'p. Oxirgacha olib boraylik. Va keyingisi. Xo'p. Demak, A shoshmanglar, mana buni sal to'g'rilashimiz kerak. Mana bo'ldi. A, B, C, keyin D, E, F. Mana bular J nuqtada kesishdi hammasi. Xo'p, BD 2CD ga teng. Demak, o'quvchilar mana bu CD ni x deb belgilaydigan bo'lsak, BD imiz 2x bo'lyapti. Mayli, chizmada o'xshamagan u, lekin belgilashga ko'ra bittasi x, ikkinchisi 2x. Xo'p, JCE uchburchakning yuzi 3 ga teng. Ya'ni mana bu uchburchakning yuzi 3 ga teng. Dumaloq qolib qo'yaman yuzda bo'lsa. JCD ning yuzasi 4 ga teng. Mana buning yuzasi 4 ga teng. Dumaloq qolib qo'yaman. ABC uchburchak yuzini toping. Bo'ldi. Bunaqa masalalarda o'quvchilar odatda bitta xossadan foydalanamiz. Ya'ni uchburchak bitta chiziq o'tkazilsa, mana bu kesmalarning nisbati yuzalarning nisbati bilan bir xil bo'ladi. Ya'ni mana bu mx, mana bu nx bo'lsa, mana bu yuza ham mn ga proporsional bo'ladi. Ya'ni ms ns bo'ladi mana. Mana shunaqa yuzali bo'ladi uchburchaklar. Mana shu xossadan foydalanamiz. Demak, e'tibor beradigan bo'lsak, mana bu uchburchakning yuzi BJD uchburchakning yuzi 8 bo'ladi, chunki BD ni CD ga nisbati 2/1. Demak, yuzalar nisbati ham 2/1 bo'lish kerak bu yerda. Shu sababli BJD uchburchakning yuzi 8. Ana endi o'quvchilar, bu yog'iga har xil usullar qilsa bo'ladi. Har xil tarzda nisbatlarni tengligini bir-biriga qo'llasak bo'ladi. Oxirida javobingiz to'g'ri chiqqan bo'lsa, o'sha usul ham to'g'ri hisoblanadi. Hozir men sizlarga o'shalardan bittasini ko'rsataman. Demak, biz mana bu uchburchakning yuzini A deb belgilaylik mana. AJE uchburchakning yuzini A deb belgilaylik. U holatda o'quvchilar mana bu uchburchak yuzini topishimiz kerak. Общий. E'tibor beringlar, mana buni o'chiray. E'tibor beringlar, mana bu ACD uchburchakning yuzi, ACD uchburchakning yuzi A + 7 hisoblanadi. Boshqa tomondan BD ni CD ga nisbati 2/1 bo'lgani uchun mana bu ABD uchburchakning yuzi unga sherik bo'lgan ABD uchburchakning yuzi. Ya'ni chap tomondagi ABD uchburchakning yuzi A + 7 dan 2 marta ko'p bo'lishi kerak. Ya'ni 2A + 14 bo'lishi kerak. 2A + 14 bo'lsa o'quvchilar, demak, mana bu belgilangan, mana bu 3 ta chiziqli yuza bor-ku, mana bu uchburchakning yuzasi. Demak, 8 ni ayirsak 2A + 6 bo'ladi. Yuzasi mana 2A + 6 bo'ladi. Chunki birgalikda 2A + 14 ni berish kerak. Endi bo'ldi. A ni topsak, masala hal. A ni topish uchun endi biz o'quvchilar mana bundan foydalanamiz. BJ ni JE ga nisbatidan foydalanamiz. O'zi shu yerdachi BJ ni JE ga nisbati dan ham foydalansak bo'laveradi. Kelinglar boshidan foydalanaylik. Yaxshisi mana bunaqa qilmasdan, mana bunaqa qilib boshidan foydalanaylik. Mana shu 8 ligini bildik. Endi qaranglar, BJ ni JE ga nisbatan topamiz. BJ ni JE ga nisbati unga mos yuzalar bo'ladi. Ya'ni 8 + 4 12. Kelinglar shuni uchburchak sifatida yozaylik. Uchburchak BJC ni uchburchak CJE ga nisbati bo'ladi. Ya'ni 12/3. 4/1 bo'ladi. Demak, BJ ni JE ga nisbati 4/1 bo'lsa, unga mos mana bu uchburchaklarning yuzasi ham 4/1 bo'ladi. Ya'ni mana bu AJE A bo'lsa, mana bu JE ga mos AJE A bo'lsa, mana bu BJ ga mos bo'lgan mana bu ABJ uchburchak ham 4A bo'ladi. Endi 4 marta katta bo'lishi kerak. Bo'ldi. Endi e'tibor beradigan bo'lsangizlar, mana bu 2x ligidan foydalanamiz. Ya'ni mana bu общий ABD ning yuzasi SABD taqsim S ACD. 4A + 8 taqsim A + 7 u 2x taqsim x bo'ladi. Ya'ni 2 bo'ladi. Mana shundan foydalansak, proporsiya qilsak 4A + 8 teng 2A + 14. Mogana tenglamani yechsak A teng 3 chiqadi.
A teng 3 chiqsa bo'ldi. Uchburchakning yuzi S ABC ko'rib turganingizdek 5A plus umuman olganda 15 bo'ladi. 5A plus 15 bu 30 ga teng. To'g'ri javob C javob o'quvchilar. Mana bu yerda men o'quvchilar BJ ni JC ga nisbati, uchburchak BJC, ABD, ACD deb ko'p gapirayotgandek ko'rinishi mumkin, lekin mana shu hamma qilayotgan ishimizning tagida bitta narsa yotibdi. Yuzalar nisbati unga mos bo'lgan kesmalar nisbatiga teng. Mana shu yotibdi. Mana shuni qo'llasangizlar o'quvchilar test yechayotganda yoki savolni yechayotganda mana bu narsalarni yozmasdan to'g'ridan-to'g'ri tenglamalar va noma'lum harflar yozib yechib ketaverasizlar. Shuning uchun yaxshilab o'rganib olinglar bu usulni. Ketdik 41-savolga o'tamiz. Yaxshi savol mana shu ham. ABCD parallelogram, YFBK to'g'ri to'rtburchak e'tibor beringlar. Demak, to'g'ri to'rtburchak bo'lsa, mana bu burchaklar 90 gradusdan bo'ladi va ular bir-biriga parallel bo'lgan ekan. YK 2 ga teng va sariq bo'yalgan sohaning yuzi 16. U holda demak ABCD to'rtburchakning yuzini topishimiz kerak. Xo'p, YK teng 2 ligidan ni x desak, YK 2x bo'ladi o'quvchilar. Demak, YK 2x bo'lsa, pastdagi FB ham 2x bo'ladi. Endi bilasizlarki, parallelogram diagonallar keshish nuqtasida diagonallar teng 2 ga bo'linadi. Demak, mana bu uchburchak bilan mana bu uchburchak bir-biriga teng bo'ladi o'quvchilar. Teng bo'ladi har doim. Chunki hattoki mana bu YO bilan OF ham bir-biriga teng bo'ladi. Bu uchburchaklar o'xshashligidan juda oson kelib chiqadigan xossat. Chunki bu burchak bilan bu burchak teng, bular 90, bular esa vertikal burchaklar. Shu sababli ikkita uchburchak bir-biriga teng bo'ladi. Xo'p, endi bular teng bo'lsa, demak YS 3x bo'lgani uchun mana bu ham AF ham 3x bo'ladi o'quvchilar. Mana bu yerni h desam, balandlik, mana bu YO ni h desam, mana bu OF ham h bo'ladi o'quvchilar. Xo'p, mana belgilashlarni kiritib oldik. Bu dastlabki belgilashlar edi. Xo'p, endi o'quvchilar nima qilamiz? Mana bu uchburchakning yuzini topamiz. Demak, mana bu sariq yuzi 16 bo'lsa, mana bu kichkina uchburchakning yuzini A deb turaman. Xo'p, bilamizki, mana bu YO bilan mana bu chiziqni agar T deydigan bo'lsa, mana shu KT parallel bir-biriga, chunki to'g'ri to'rtburchak. Demak, mana bu YOS pastdan yozay. E'tibor beringlar. S YOS ni yuzasini S KTS ga yuzasini nisbati YS taqsim KS ni kvadrati bo'ladi. Chunki o'xshash uchburchaklar mavzusini o'tganimizda biz nima qilganmiz? O'xshash uchburchakning yuzalari nisbati ularni mos tomonlar nisbatini kvadratiga teng deb o'tganmiz. Demak, bundan kelib chiqadiki, 16 plus A taqsim A barobar nima bo'ladi? 3x taqsim x ni kvadrati, ya'ni 9. Bundan kelib chiqadiki, 9A teng A plus 16. 8A teng 16. A teng 2. O'quvchilar A teng 2 chiqdi. A teng 2 chiqqan bo'lsa, demak, mana bu YOS uchburchakning yuzasi 18 bo'ladi. Boshqa tomondan kelinglar, mana shu YOS uchburchakning yuzasi haqida gaplashaylik. YOS uchburchakning yuzasi demak 18, 16 plus 2. Boshqa tomondan o'quvchilar 3x ko'paytirilgan h taqsim 2 ga teng. Ya'ni mana katetlarni ko'paytmasini yarmi. Bundan kelib chiqadiki, x ko'paytirilgan h bu 12 ga teng. Xo'p, x ko'paytirilgan h 12 ga teng bo'lsa, parallelogramga e'tibor beradigan bo'lsangizlar, SABCD parallelogramga e'tibor bersangizlar, asosi 3x bilan 2x 5x bo'ldi. Balandligi h 2h bo'ldi. Bu 10xh degani. Biz bilardik-ku xh ni nimaga tengligini. Xh 12 ga teng. Demak, parallelogramning yuzi 120 ga teng o'quvchilar. Demak, bu D javobda. Mana o'quvchilar, shu bilan biz mana 41-savolni ham yechdik. Mana juda ajoyib va chiroyli masala ekan. Shu o'xshash uchburchaklarni bu yerda bilsangizlar yetarli. Keyingi savol 42-savol. Bu ham ajoyib, grafikka doir savol ekan. Bu yozmishni savoliga ham tortadi qaysidir ma'noda. Demak, ABCD va YFKda biror kvadrat quyidagi rasmda ko'rsatilgandek y-3x teng 0 to'g'ri ustida joylashgan. YFKD kvadratning yuzi 8 birlikka teng. Demak, bunga ko'ra ABCD kvadratning yuzi nechiga teng debdi. Bu yerda D nuqtaga e'tibor berish kerak. D nuqta ham ikkita kvadratning uchi ham mana bu to'g'ri chiziqda yotgan nuqta ekan. Demak, y-3x degan
y minus 3x teng 0 to'g'ri chizig'imizda y teng 3x bo'lishi kerak. Birinchi qiladigan ishimiz o'quvchilar kvadratning mana bu kvadratning yuzi 8 ga teng ekanligidan uning tomonini topib olish bo'lishi kerak. Mana shu tomonini topamiz. Yuzi 8 ga teng bo'lsa, tomonini a deydigan bo'lsak, mana tomonini a deydigan bo'lsak, a ko'paygan a 8 ga teng. Demak, a barobar ildiz osti 8, ya'ni 2 ildiz osti 2. A bu 2 ildiz osti 2 chiqsa, mana shu masofa 2 ildiz osti 2 degani, ya'ni OA 2 ildiz osti 2 degani. Mana OA 2 ildiz osti 2. Bu degani o'quvchilar A nuqtaning koordinatasi 2 ildiz osti 2 yu 2 ildiz osti 2 yu 0 ekan. Mana A nuqtaning koordinatasi. Mana shu nuqta 2 ildiz osti 2 da turibdi. Boshqa tomondan endi D nuqtaning koordinatasiga e'tibor bersak, D nuqtaning koordinatasi, y koordinatasi mana bu yashil kvadratning tomonini beradi. D nuqta y teng 3x to'g'ri chiziqda yotgani uchun mana shu 2 ildiz osti 2 nuqtadagi y ni qiymatini topamiz. Chunki mana bu D nuqtaning koordinatasi kerak bizga. Y teng 3x bo'lgani uchun y teng 3 kere 2 ildiz osti 2, ya'ni 6 ildiz osti 2 bo'ladi. Demak, mana bu nuqtani y koordinatasi 6 ildiz osti 2 bo'lar ekan mana. Shunda D nuqta ham to'g'ri chiziqqa tegishli bo'ladi, ham kvadratlarga tegishli bo'ladi. Demak, bundan kelib chiqadiki, o'quvchilar D nuqtaning koordinatasi 2 ildiz osti 2 yu 6 ildiz osti 2. Xo'p, bizga nimasi kerak edi? Mana shu to'rtburchakning kvadratning yuzasi kerak edi. Demak, kvadratning tomoni 2 ildiz osti 2 ga bog'liq emas. Bizga kvadratning tomoni 6 ildiz osti 2 ekanligi qiziq. Kvadratning tomoni 6 ildiz osti 2 bo'lsa, yuzasi 6 ildiz osti 2 ning kvadrati bo'ladi. Ya'ni 72 bo'ladi o'quvchilar. To'g'ri javob bu yerda A javob. Mana shu bilan biz 42-savolni ham yechdik o'quvchilar. E'tibor bergan bo'lsangizlar. Demak, agar tushunmay qolgan bo'lsangiz, videoni orqaga qaytarib boshqatdan ko'rsangiz bo'ladi. Xo'p, 43-savol. ABCD romb DY ABga perpendikulyar, DF 3 cm, YB 4 cm, AE 6 cm. YBSF to'rtburchakning yuzi qancha? Demak, 6 ga 4 ni qo'shsak 10 bo'ladi. Demak, rombning tomoni hammasi 10 ekan. E'tibor beringlar. Rombning tomoni 10 bo'lsa, mana bu uchburchakda Pifagor teoremasini qo'llasangizlar, balandligi DY 8 bo'ladi. Chunki 10 6, gipotenuzasi 10, kateti 6 bo'lsa, DY 8 bo'ladi. DF 3 bo'lgani uchun mana bu yer 5 bo'ladi o'quvchilar, e'tibor beringlar. Bo'ldi, bizda hamma narsa bor. Mana bu bo'yalgan sohaning yuzasini topish uchun har xil usullar bor. Xohlasanglar mana bu yerdan to'g'ri balandlik tushiringlar, xohlasanglar boshqa narsa qilinglar. Menga eng yoqqani rombning yuzasidan mana bu ikkita oq uchburchakning yuzasini ayirib tashlayman. Demak, rombning yuzasi SABCD asos kera h. Asos bizda 10, balandligi esa 8. 80 bo'ladi. Endi mana bu ADY uchburchakning yuzi, ADY uchburchakning yuzi bu 6 kere 8 taqsim 2, ya'ni 24 bo'ladi. SDFS bu 10 kere 3 taqsim 2, 15 bo'ladi. S' bu shunda 80 ayrilgan 24 qo'shilgan 15. 39 bo'ladi. 80 dan ayirsak 41 bo'ladi o'quvchilar. To'g'ri javob C. Mana 43-savolning yechilishi mana shunday. 44. ABCD to'g'ri burchakli uchburchakda AB gipotenuza, demak D nuqta BC katetining o'rtasi, Y nuqta BC B nuqtadan AD to'g'ri chiziqqa tushirilgan perpendikulyar asosidir. Agar AD 4, DY 1 bo'lsa, AB gipotenuza uzunligini toping debdi. Chizamiz bu yerda. Xo'p. Mana A, C, B. Xo'p, buni o'rtasi. Demak, aytaylik. Mayli, mana shu o'rtasi bo'lsin. Mana shu o'rtasiga. Demak, mana ost chiziqni to'g'rilab olaylik. O'rtasiga perpendikulyar tushiramiz. Mana perpendikulyar tushirdik. Mana bu ham 90 gradus, mana bu o'rtasi. Xo'p, D nuqta o'rtasi ekan. BY, mana bu asosi mana. Asosi. Chizmasi sal kichkina bo'ldi o'quvchilar, e'tibor bermaysizlar.
Xo'p, kelinglar shuni kattaroq chizamiz. Mana kattaroq chizib oldik. Videoni to'xtatib chizdim vaqt ketmasligi uchun. A d 4 ga teng mana va D 1 ga teng o'quvchilar. Demak, bu yerda turli xil joydan qarasak bo'ladi masalaga. Mana eng ko'p xayolimga kelgan va eng ko'p yaxshi biladigan usullarimdan biri bu. Mana bu A, B, Y, S to'rtburchakka tashqi aylanib chizish mumkinligi. Chunki e'tibor bersangizlar, mana bu A, B burchak bilan mana bu burchak teng bo'lyapti. Demak, mana bu A, B, S, Y, S ni bir to'rtburchak sifatida qarasangizlar, A, B yoyga tiralgan, A, B vatarga tiralgan burchaklar bo'lyapti. Bu faqat to'g'ri burchak tashqi aylanib chizish mumkin bo'lgan to'rtburchakda bo'lishi mumkin bu holat. U holatda qanday mana shu demak to'rtburchakka tashqi aylanib chizish mumkinligidan qanday foydalanamiz endi desangizlar, CD ni A, DB ni A desangizlar, vatarlar ko'paytmasdan, kesishuvchi vatarlar ko'paytmasdan foydalanamiz. Ya'ni mana ikkita vatar kesishsa, mana bu ikkitasini ko'paytmasi, bu ikkalasini ko'paytmasiga teng bo'ladi. Shundan foydalansangizlar, A ko'paytirilgan A 4 kara 1 bo'ladi. Ya'ni A teng 2 chiqadi bu yerda. Xo'p, mana shunaqa fikrlasangizlar bo'ladi. Yoki bo'lmasam A teng 2 ekanligini sinusdan foydalansak bo'ladi, topsak bo'ladi. Masalan, mana shu burchakni alfa deydigan bo'lsak, mana bu burchakni alfa deydigan bo'lsak, alfa bo'ladi aniqrog'i, chunki mana bu yer 90 minus alfa bo'ladi, bu yer ham 90 minus alfa, demak bu yer alfa. Ikkala burchak alfa bo'ladi bir-biriga. Teng bo'ladi bir-biriga. Sinus alfalarni tenglashtiradigan bo'lsak, ikkita uchburchakda sinus alfa teng A taqsim 4 bo'ladi. Mana bu ASDda, mana bu BDYda sinus alfa teng 1 taqsim A bo'ladi. Mana bundan ham A teng 2 ni topish mumkin. Ya'ni turli xil usulda mana shu A teng 2 ni topish mumkin. A 2 bo'lsa, ya'ni CD 2 bo'lsa, alfa teng 30 ligi chiqadi bemalol. Bu holatda AC ni Pifagorga ko'ra topsangizlar, izosi 16 minus 4, ya'ni 2 izosi 3 chiqadi. AC'imiz AC 2 izosi 3 chiqsa, AB ni kvadrati bu Pifagorga ko'ra 2 izosi 3 ni kvadrati qo'shilgan. Mana bu 2 2 bo'lsa 4 ni kvadrati bo'ladi, 16. Demak, 12 qo'shilgan 16 28 bo'ladi. Bizdan shuni so'ragandi, AB ni o'zini emas. O'quvchilar, to'g'ri javob B. Bo'ldi. Demak, mana va nihoyat oxirgi 45-savolimiz. Demak, tomon uzunliklari mana shu kubik tenglamaning ildizlariga mos keladi. Uchburchak uzun topish kerak. Demak, ko'paytuvchilarga ajratamiz o'quvchilar buni. Demak, 440 ning ildizlariga e'tibor bersangizlar, 11 bor, keyin 5 bor, 8 bor, xullas ko'paytuvchiga ajratish kerak bo'ladi. Bu masalani qiyinligi shunda. Ko'paytuvchiga ajrata olishlaringiz kerak bo'ladi. X kub ayrilgan 24x kvadrat qo'shilgan 183x minus 440 ni ko'paytuvchiga ajratsangizlar, bu x minus 5, x minus 8 va x minus 11 ga ajraladi. Mana shu barobar 0 bo'ladi. Demak, buni ildizlari 5, 8, 11 ekan. Uchburchakning tomonlariga mos kelsa, A teng 5, B teng 8, C teng 11 bo'ladi. Endi Geron formulasidan foydalanamiz. Yarim perimetrini topamiz. Yarim perimetr bu A plus B plus C taqsim 2 bo'ladi. Ya'ni 5 plus 8 plus 11 taqsim 2. 24 chiqadi. 2 ga bo'lsak 12 chiqadi. Endi Geron formulasi. Mana Geron formulasi. S barobar ildiz ostida demak P minus A, P minus B, P minus C. O'rniga qo'yib hisoblaysizlar mana shu ildizni. O'rniga qo'ysak, ildiz ostida demak 12 ko'paygan. Demak, 12 dan 5 ni ayiramiz 7, 12 dan 8 ni ayiramiz 4, 12 dan 11 ni ayiramiz 1. Mana buni hisoblaysizlar. Ildiz ostida bu 336 chiqadi. Ildiz osti 336 bu 16 kara 21 bo'ladi. Ya'ni 4 ildiz osti 21 degani. To'g'ri javob bu yerda B javob bo'ladi o'quvchilar. Demak, mana shu bilan biz matematika savollarini tahlil qildik. Endigi navbat demak fizika savollariga o'quvchilar. Mana shunaqa testlarni ko'proq yechish uchun demak Mes Mentor Telegram kanaliga a'zo bo'linglar. Demak, sizlarning matematika savollaringizni Davrbek Oltiboyev, ya'ni men sizlar bilan tahlil qildik. Endi fizika savollarini Murod ustozlaringiz sizlar bilan tahlil qiladilar. Hammaga omad, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Marhamat, fizika savollari endi. Assalomu alaykum qadrli o'quvchilar.
Bugun sizlar bilan oxirgi bo'lib o'tgan mock testimizning fizika savollarini ko'rib chiqamiz. Xo'p, F46-savol, ya'ni birinchi fizika savoli. Avtomobilning boshlang'ich tezligi 10 metr taqsimda sekund, tezlanishi -2 metr taqsimda sekund kvadratga teng. U qancha masofa bosib o'tib to'xtashini aniqlang deyapti. Demak, bizda berilgan narsalar boshlang'ich tezligimiz 10 metr taqsim sekund va oxirgi tezligimiz to'xta degan. Demak, 0 va tezlanishimiz berilgan -2 metr taqsimda sekund kvadrat. Demak, bizga bosib o'tilgan masofaning dastlabki va oxirgi tezlikka va tezlanishga bog'liq formulasi kerak. Bu formulani yozamiz quyidagicha. S barobar v minusdan v nolovoy kvadrat taqsimda 2a degan formulamiz bor. Bu yerda a tezlanish va oxirgi tezlik, v nolovoy dastlabki tezlik, s bosib o'tilgan masofa. Bu formulani mexanika bo'limida keltirib ham chiqarganmiz. Keltirib chiqarish ham qiyin emas. O'rtacha tezlik ko'paytirilgan vaqt formulasidan kelib chiqadi. Hop, mana shundan ishlaydigan bo'lsak, bizda dastlabki tezligimiz bor, oxirgi tezligimiz 0. O'shaning uchun minusdan v nolovoy kvadrat taqsimda 2a bo'ladi formulamiz. Shunga qo'yadigan bo'lsak, minusdan v nolovoy kvadrat 10 ning kvadrati taqsimda 2 ko'paytirilgan -2. Buni hisoblaydigan bo'lsak 25 metr chiqadi. Ya'ni A javobimiz bo'lar ekan. Keyingi savolga o'tamiz. F47-savol. Silliq gorizontal sirtda turgan 5 kg massali jismga 20 newton va 55 newton kuchlar ta'sir qilmoqda. Jismning minimal tezlanishini toping deyishibdi. Demak, biz bu yerda Newton ikkinchi qonundan foydalanamiz. Birinchi o'rinda silliq gorizontal sirt, demak bu degani ishqalanish kuchi ta'sir qilmaydi deyapti. Bizda jami ikkita kuch bor degani bu. Jism endi oladigan a tezlanishini topishim kerak. Newton ikkinchi qonundan jismni oladigan a tezlanishi unga ta'sir etadigan jami kuchlarning vektor yig'indisini jami massaga nisbatiga teng. Yoki bitta jism bo'lsa, bitta massani o'sha bitta jismning massasiga teng. Xo'p, o'sha hisoblaydigan bo'lsak, bu yerda a ni minimal qilish uchun f ni minimal qilishimiz kerak yoki f summani minimal qilishimiz kerak bo'ladi. F summani minimal qilishimiz uchun o'zi ikkita kuchni vektor qo'shayotganda ular minimal chiqishi uchun ular teskari tarafga qaratilib qo'yilishi kerak. Masalan, bitta nuqtaga ta'sir qilayotgan ikkita jismni, ikkita kuchni natija esa eng kichkina bo'lishi uchun ikkalasi qarama-qarshi yo'nalgan bo'lishi kerak. Masalan, F2 oldinga, F1 orqaga. O'shanda natija esa yoki summa F teng bo'ladi F2 masalan minus F1. Ya'ni ayirma ko'rinishga kelib qoladi. Eng minimal bo'ladi. Bundan minimal bo'la olmaydi. Burchak ostida bo'ladimi, 90 gradus burchak ostida bo'ladimi? Bularning hammasida natijaviy kuch bundan katta bo'ladi. O'shani hisoblaydigan bo'lsak, A tezlanishimiz teng bo'lar ekan. Oldinga masalan 55 yo'nalyapti, orqaga 20 yo'nalyapti deb hisoblaydigan bo'lsak, massamiz 5 kg, o'shandan tezlanishimiz 7 metr taqsimda sekund kvadrat chiqar ekan. Ya'ni B javob. Keyingi masalaga o'tadigan bo'lsak, F48-masala. 7200 metr balandlikdan 216 km taqsim soat doimiy tezlik bilan uchayotgan samolyotning potensial energiyasi kinetik energiyasidan necha marta katta ekanligini toping deyapti. Xo'p, bu yerda Y potensial bo'lingan Y kinetikdan foydalanamiz. Potensialning o'rniga mgh, kinetikning o'rniga mv kvadrat bo'lingan 2 ni qo'yadigan bo'lsak, m lar ketadi. 2 ta gh bo'lingan v kvadrat. 2 karra 10 ko'paytirilgan 7200. Endi 216 km taqsim soat, lekin bizda mana bu metrda berilgan. Metrda berilganligi uchun buni ham metr taqsim sekundga o'tib olamiz. Metr taqsim sekundga o'tsak, 3/6 ga bo'lsak, 216 ni 60 metr taqsim sekund chiqadi. Endi 60 demak kvadrati. Buni hisoblaydigan bo'lsak, 60 bilan bu ketadi. Javobimiz taxminan 40 chiqadi. D javob.
40 marta katta bo'lar ekan. Keyingi masalamiz F49-masala. Grafikda to'g'ri chiziqli harakatlanayotgan jism tezligining o'zgarishi tasvirlangan. Grafikning BC qismida jism bosib o'tgan masofani toping debdi. Xo'p. Demak, bu yerda tezlikning vaqtga bog'liq grafiki berilgan. B qismining vaqti 40 sekund, C qismining vaqti 50 bilan 60 o'rtasi 55 sekund. Demak, BC oralig'ida men bu yerga yozadigan bo'lsam, mana bu BC oralig'idagi vaqt intervali delta t deyman. Delta t ham bu yerda 15 sekund degan. 15 sekund bu oraliq tezlikning esa biz уже o'tganmiz. V ning t ga bog'liq grafikida S yuzi teng bo'ladi S yo'lga. Doim yuzi bosib o'tilgan yo'lga teng bo'ladi. O'shaning uchun BC qismi oralig'ida bosib o'tilgan masofani topishim kerak. Bemalol o'sha yuzani topib qo'ysam javobim chiqadi. Demak, yuzani topib qo'yaman. Qaysi yuzani desanglar, mana B dan C gacha bo'lgan mana bu yuzani topib qo'yishim kerak. Ya'ni trapetsiyaning yuzasini. O'sha yuza bizga yo'lni qiymatini beradi, bosib o'tilgan masofani. Demak, S masofa trapetsiya uchun A plus B taqsimda 2 asoslari, demak bittasi hisoblaydigan bo'lsak mana 20 ekan, C nuqta, B nuqta 25 da turibdi. 20 plus 25 bo'lingan 2 ko'paytirilgan balandligimiz 15. Ya'ni balandligimiz delta t da bu yerda 15 sekund chiqdi. Mana shuni hisoblaydigan bo'lsak, taxminan 337.5 metr chiqadi. Ya'ni B javobimiz. Bu yerda shu, demak, tezlikning vaqtga bog'liq grafikida bosib o'tilgan yo'l har doim yuzaga tengligini eslab qolishimiz kerak. Chunki bu grafik to'g'ri oson, ya'ni bu narsani eslamasdan, yuzaga qo'ymasdan ham topsak bo'ladi, o'rtacha tezlikning vaqtga ko'paytirib. Lekin ba'zi holatlarda egri chiziqli grafik beriladi. To'g'ri chiziqli emas, egri chiziqli grafiklar. U yerda yuzani topish birinchidan kamroq vaqt talab etadi, ikkinchidan mana bunaqa ishlab o'tirgandan osonroq bo'ladi. Keyingi masalamizga o'tadigan bo'lsak, keyingi masalamiz F50-masala. 1,2 metr uzunlikdagi chilvirga bog'langan 0,9 kg massali shar vertikal tekislikda aylantirilmoqda. Pastki nuqtada sharning tezligi 4 metr taqsimda sekund bo'lsa, shu paytda chilvirning taranglik kuchini toping debdi. Xo'p, demak, mana bunaqa ko'rinish bo'lyapti taxminan. Chilvir vertikal aylantirilyapti. Mana bu yerda kimdir masalan bitta qo'l ushlab turibdi deydigan bo'lsak. Qo'l ushlab aylantirilyapti. Chilvir mana shunaqasiga aylanyapti deb tasavvur qiladigan bo'lsak. Demak, bu yerda chilvirning mana shu eng pastki nuqtadagi tezligi berilibdi, oldinga yo'nalgan ekan, qanaqadir masalan v tezlik bilan. Demak, bu yerda mana bu ipning taranglik kuchi tepaga tortilgan bo'ladi va ip uzilib ham ketayotgani yo'q. Bir joyda turibdi. Bu degani pastga yo'nalgan kuchlar bilan tepaga yo'nalgan kuchlar teng. Tepaga endi yana mana bu tepaga taranglik kuch yo'nalgan bo'ladi, pastga ham mg ham ma yo'nalgan bo'ladi. Ya'ni markazdan qochma kuch. O'shani mana yoki markazdan qochma qilib qo'yaman.
tepaga demak taranglik va pastga F markazdan qochma. Demak, tepaga yo'nalgan bu yerda ishlaydigan bo'lsak buni, tepaga yo'nalgan taranglik kuchi, pastga yo'nalgan F markazdan qochma plyusdan P og'irlik yoki mg ga teng bo'ladi. Mana shuni hisoblaydigan bo'lsak, markazdan qochma ma plyusdan mg, bundan n chiqarib oladigan bo'lsak a plyusdan j. Mana shu formula bo'yicha topar ekanmiz. O'zi haqiqatdan ham o'ylab ko'radigan bo'lsak, bu yerda jism og'irlashadi, ya'ni yuklanish oladi. Tepaga chiqqanda bo'lsa yengillashadi. O'shaning uchun ham jismning og'irligi, taranglik kuchi mg dan ko'proq bo'ldi. Endi buni ishlaydigan bo'lsak, bizda aylanma harakatdan bilamizki, jismning tezlanishi v kvadrat taqsimda r bo'ladi. Mana shu formulani qo'llaydigan bo'lsak, taranglik kuchimiz m v kvadrat taqsimda r plyusdan j degan oxirgi formulaga ega bo'lar ekanmiz. Ya'ni bu yerda bizda massa bor, tezlik bor, j doimiy, r radius 1,2 metr deb berilgan. Mana shundan tani hisoblaydigan bo'lsak, bu yerdagi taranglik kuchimiz taxminan 21 newtonga teng bo'ladi. Javobimiz shunda C bo'lar ekan. Keyingi masalamiz F51 masala. Bino bir nechta granit ustunlarga ega bo'lib, har bir ustunning hajmi 9 metr kubga, asosining o'zi 1,4 metr kvadratga teng. Granit zichligi 2800 kg taqsimda metr kub. Bitta ustun o'z og'irligi ta'sirida poydevorga qancha bosim kilopaskalda berishini aniqlang debdi. Xo'p, buni ishlaydigan bo'lsak, doimiy bosim formulasidan foydalanamiz birinchi. P teng bo'ladi F kuch bo'lingan S yuzi. Faqat bizda F kuch berilmagan, uning o'rnida mana jism turganligi uchun, mana ustun bo'lganligi uchun ustun o'zining poydevoriga qancha kuch bilan bosadi desanglar, mana bu yerdan demak ustun mg bilan bosadi. O'shaning uchun F kuchining o'rniga mg qo'yaman. Bo'lingan S bo'ladi. Lekin bizda jismning massasi ham berilmagan. Uning o'rniga zichligi va hajmi berilgan. O'shaning uchun men massani o'rniga ro ko'paytirilgan v ni qo'yaman. Ko'paytirilgan j bo'lingan S bo'ladi. Endi bizda ro jismning zichligi bor. Jismning har bir ustunning hajmi asosining yuzasi berilgan. Mana shundan topadigan bo'lsak, 2800 ko'paytirilgan v hajmning o'rniga 9 ko'paytirilgan j bo'lingan S yuzamiz 1,4. Hammasi metr kvadrat metr kubda berilgan ekan. Hisoblaydigan bo'lsak, 180.000 Pascal yoki 180 kilopascal chiqar ekan. Ya'ni C javobimiz bo'lar ekan. Ya'ni oddiy bosimni F taqsim S formulasidan topish. Keyingi masalamiz F52 masala. Rasmda tasvirlangan vaznsiz bloklarga M va 2M massali sharchalar osilgan. A sharcha J taqsim 2 tezlanish bilan vertikal yuqoriga, B sharcha esa J taqsim 2 tezlanish bilan vertikal pastga yo'naltirilmoqda, harakatlantirilmoqda. F1 taqsimda F2 kuchlar nisbatini toping deyildi. Xo'p, demak bu yerda birinchi A tezlanishdan, masalan mana bu sistemada F kuchimiz yo'nalgan tarafga A tezlanishimiz yo'nalyapti. Chunki mana J taqsimda 2 bu bizning A'imiz. A teng J taqsimda 2. O'shancha tezlanish bilan yuqoriga ko'tarilyapti. Ikkinchi holatimizda bo'lsa, F2 kuchimiz bu tarafga yo'nalgani bilan A tezlanishimiz bu tarafga, ya'ni 2M massa bosadigan og'irlik tarafga yo'nalgan. Endi Newton ikkinchi qonuni bo'yicha kuch tenglama, tezlanish tenglamalarini tuzib oladigan bo'lsak,
Birinchi holatimizda m massali jism, o'shaning uchun ma bo'ladi. Teng pastga yo'nalyapti. A ning yo'nalishida bo'lganligi uchun F1 kuchini olaman. A ning yo'nalishiga teskari yo'nalishda yo'nalgan pastga bosadi mj kuch. O'shaning uchun minusdan mj bo'ladi. F A ning yo'nalishida bo'lgani uchun plyus oldim, mj ni A ning yo'nalishiga teskari bo'lgani uchun minus oldim. O'zi aslida mana shuni birinchi Newton qonunini yozib qo'ysam to'g'riroq bo'ladi ikkalasi uchun ham, ya'ni ma teng bo'ladi summa F. O'zi aslida summa plyus bo'lishi kerak. Lekin nima uchun minus bo'ldi desanglar, bu yerda vektor kattalik ko'rinishida turibdi. Demak, A bilan bir xil yo'nalganlari plyus, o'shaning uchun A bilan A ga teskari yo'nalganlari minus olyapman. Mana bu birinchi sistema deydigan bo'lsak, buni ikkinchi sistema deymiz. Birinchi sistemani ishlayapman. Demak, ma teng bo'ldi F1 minusdan orqaga mj. Mana shundan F1 kuchni topadigan bo'lsam, m xavfsida A plusdan j. Ya'ni m ko'paytirilgan ayimiz j taqsimda 2 bo'lgani uchun 3j taqsimda 2 bo'ladi yoki 3 ta mj taqsimda 2. Ikkinchimizda ishlaydigan bo'lsak, ikkinchimizda endi ma teng bo'ladi. Ma bilan endi mana bu 2 ta mj ning yo'nalishi bir tarafga yo'nalgan. O'shaning uchun mana buni 2 ta mj ni plyus yozaman. Va o'shanga teskari ravishda yo'nalgan f2 kuchimiz. f2 kuchi bundan topadigan bo'lsam, 2 ta mj minusdan ma bo'ladi. Yoki ma debman, mana shu ham 2 ta ma bo'ladi. Chunki bu yerda umumiy massa ham 2 ta ma, mana bu ham 2 ta ma. 2 ta m qavs ichida j minusdan tezlanishimiz j taqsimda 2. Qo'yadigan bo'lsak, mj ga teng bo'lib qolar ekan oxirida. Endi buni hisoblaydigan bo'lsak, bizdan f1 ning f2 ga nisbati so'ralgandi. f1 bo'lingan f2 nisbatimiz teng bo'ladi 3 ta mj taqsimda 2 bo'lingan mj bo'ladi. Ya'ni mj lar qisqarib ketsa, javobimiz 3 taqsimda 2 bo'lar ekan. Ya'ni masalamizdagi D javob. Ya'ni bunda faqat Newtonning ikkinchi qonunidan foydalanib qo'ydik va kuchlarning vektor qo'shishdan. Keyingi masalamiz F53-masala. Suvning sirtdan 5 metr balandlikda quvvatli suruvchi nasos o'rnatilgan. Nasos suv sirti bilan quvur orqali birlashtiriladi. Nasos ishlagan paytda suvning bu quvurdagi maksimal tezligini toping deb. Xo'p, bu yerda faqatgina energiyaning saqlanish qonunini ishlatib qo'ysak bo'ldi. Bernoulli bilan ishlasak bo'ladi-yu, energiyaning saqlanish qonuni osonroq chiqadi. Ya'ni qaysi ma'noda? Biz tasavvur qilamiz. Masalan, mana bu yerda qanaqadir motor turibdi va suvni tortib beryapti. Endi mana bu yerda suv turibdi deydigan bo'lsak, bu yerda motorni qiladigan ishi suvni mana shu balandlikka olib chiqib bersa bo'ldi. Suvni h balandlikka olib chiqib beradi. Suvni h balandlikka olib chiqib bergandan keyin suv o'zi quvurdan tushib ketaveradi. Bu tarafda suv chiqib ketaveradigan bo'lishi kerak. Ya'ni bu degani nima degani? Bu degani suv motor maksimal darajada motordan foydalanish uchun, ya'ni ortiqcha energiyani cheklash uchun, isrof energiyani, motorning ishlashi faqat suvni mana shu h balandlikka olib chiqish deb o'ylaymiz. Bu degani motor suvni shunaqa tortadiki, suv tepaga chiqqan sarin unga j ta'sir qiladi-ku. O'sha j ning natijasida sekinlanuvchan harakat qilib, h balandlikka chiqqandagi suvning tezligi, mana bu yerda suvning tezligi v suv teng 0 bo'ladi. Mana bu yerdachi tezlanuvchan tortadi, o'shaning uchun v suv teng maksimal bo'ladi. Suv o'zining maksimal tezligiga erishadi. O'sha tortgan tezligidagi maksimal tezligi tepaga chiqqan sari 0 bo'lib qolar ekan. Bu degani energiya qayerga ketdi desanglar, E potensial energiya, E kinetik energiyaga aylanyapti. Bundan yozaman, E
potensial maksimal teng E kinetik maksimalga teng bo'ladi. Chunki energiya saqlanadi, bir turdan ikkinchi turga o'tadi. Umumiy to'la energiya har doim bir xil bo'lishi kerak. O'shandan demak, E potensial maksimal qancha balandlikka chiqyapti? H balandlikka, o'shaning uchun mgh deyman. Mana shu to'la potensial energiyasi. Demak, dastlabki holatdagi kinetik energiyasi mv maksimal taqsimda 2 ning mv maksimalning kvadrati taqsimda 2 mana shunga teng bo'lgan ekan deyman. Va mana shundan topadigan bo'lsam, v maksimal teng bo'ladi ildiz ostida 2 ko'paytirilgan h. Bundan javobimiz 10 metr taqsimda sekund chiqadi. Ya'ni masala javoblaridagi C javob. Shunaqa qilib oddiy ishlab qo'ysanglar bo'ladi. Faqat bu yerda fikrlab motor shunaqa effektivniy ishlayaptiki, suvni faqat o'sha balandlikka ko'tarib beradi, u yog'iga suv quvurdan otilib chiqaveradi o'zi. Ya'ni bu yerda otilib chiqishi ham shart emasda. Suv quvurdan chiqsa bo'ldi, 0 tezlik bilan chiqsa bo'ldi. Chunki maqsad suvni o'sha tepalikka olib chiqish. U yog'iga suv o'zi ham oqib ketaveradi. O'shaning uchun oxirgi tezligimizni 0 deb oldik. Bu degani dastlabki tezligimiz maksimal bo'ladi. Suvni pastdan tortayotgan bo'ladi o'shanda. Endi keyingi masalamizni ko'radigan bo'lsak, F54-masala. Ideal gazning bosimi 2,5 darajasida 5 paskal, zichligi 12 kilogramm taqsimda metr kubga teng. Molekulalarning o'rtacha kvadratik tezligini toping debdi. Demak, bu yerda ideal gazning bosim formulasidan foydalanamiz. P teng o'zi aslida 1 taqsimda 3 m nulavoy n ko'paytirilgan v kvadrat degan formulasi bor edi. Endi shu yerda 1 taqsimda 3 ko'paytirilgan m nulavoyning o'rniga m nulavoyni qo'yib, n ning o'rniga konsentratsiya nima edi? Hajm birligidagi molekulalar soni ko'paytirilgan v kvadrat qiladigan bo'lsam, ya'ni v kvadrat taqsimda 3 chiqarib olib turay oldinga. M nulavoyni n ga ko'paytirsam, ya'ni bitta molekula massasini n ta molekulalar soniga ko'paytiradigan bo'lsam, jami molekula massasini beradi. Bo'lingan hajm. Jami molekula massasini hajmiga bo'ladigan bo'lsam, bu degani o'sha gazning zichligini beradi. Demak, formulam bosim uchun 1 taqsimda 3 rho v kvadrat kelib chiqdi. Bu yerdan endi v uchun formula topadigan bo'lsam, ildiz ostida 3 ta p bo'lingan rho bo'lib qolar ekan. Ya'ni ildiz ostida 3 ko'paytirilgan. Qiymatlarni qo'yadigan bo'lsam, 2,5 darajasida 5 bo'lingan 12 bu ketadigan bo'lsa 4 qoladi. Mana bu 100 ni 4 ga bo'ladigan bo'lsam 25. Mana bu bitta o'nni bunga bersa 2 ta 25, 2 ta 25 dan 5 chiqadi. Bunda bitta nol qoladi, 50 bo'lar ekan. 250. Ya'ni javobimiz 250 metr taqsimda sekund bo'lar ekan. Ya'ni masalamizdagi B javob. Keyingi masalamiz F55-masala. Reostatning surguchi chapga surilsa, amper metrning ko'rsatishi qanday o'zgarishini aniqlang debdi. Demak, qaranglar, bu yerda reostat o'zi qanaqa ishlardi, o'shani bir eslab olamiz. Reostat bu mana bir tarafdan sim kelib, u yog'iga mana bunaqa spiral ko'rinishdagi simlar o'rami. Ya'ni bu qarshilik sistemasida. Bu nima uchun surguchi bo'ladi? Surguchi yordamida qarshiligini o'zgartirsak bo'ladi. Mana tasavvur qiling, agar mana shunaqa tursa, birinchi holatda tokni qizil bilan belgilab ko'rsa, ko'k bilan belgilab ko'rsa, mana tok mana shunaqasidan kelib, mana aylanib mana simdan o'tib, endi oldida bu tarafda qarshilik turibdi, bu tarafda oddiy sim turibdi. Tok har doim qarshilik kam yo'ldan o'tib ketadi. O'shaning uchun mana tepadan o'tib ketadi. Ya'ni mana bu yozib qo'y. tok. Endi yoki masalan mana ikkinchi holatni ko'raylik. Mana spiral mana shunaqa bo'lsin.
o'tib ketdi. Endi surgich deyarli boshiga olib qo'yilsa-chi. Mana tok keladi. Tok kelgandan keyin yo'lda ikkita yo'l bor. Birinchi yo'li oddiy sim, ikkinchi yo'li spiral, ya'ni qarshilik. Tok har doim qarshiligi kam bo'lgan joyda o'tadi yoki qarshilik yo'q bo'lsa, o'sha yo'q tarafdan ketadi. O'shaning uchun tok mana bu yerda bitta o'ram, ikkita o'ram bosib o'tadi-dagi tepadan o'tib ketadi. Bu degan nima degan? Buni mana bunaqa tasavvur qilsanglar bo'lar ekan. Demak, reostatning uzunligi, tok o'tadigan qismi, mana bu yerda ham tok. Mana tepadan kelib, mana bu yerdan ikkitami, uchta aylanish qilib, mana bundan o'tib ketadi. Bu degan surgich qancha chapga surilsa, reostatning tok o'tadigan joyi shuncha kamayar ekan. Bu degani tok o'shancha kamroq qarshilikka duch keladi. Qarshilik kamayyaptimi? Endi ohm qonuni nima deradi? I tok kuchi kuchlanishga to'g'ri proporsional, qarshilikka teskari proporsional. Ya'ni qarshilik ortsa kamayadi, kamaysa ortadi. Bundan biza qarshilik hozir kamayayotganda bemalol amper metrning ko'rsatkichi oshadi desak bo'ladi. Sistemadagi umumiy tok kuchi oshadi. Qarshilik kamayganining hisobiga. O'shani to'g'ri javobimiz C javob bo'ladi. Demak, bu yerda yoki yana mana bu narsani ham eslab o'tsak bo'ladi. Qarshilikning formulasi rho L taqsimda S. Bundan L uzunlik bizada kamayyaptimi? Kamroq qism ishlayapti, qolgan qismi ishlamayapti. Mana bu yerda masalan mana bu qism ishlamaydi. Mana bu qism ham ishlamaydi, tok o'tmaydi, ya'ni tok o'tmaydi, ishlamaydi degan ma'no. O'shaning uchun uzunligi kamayyaptimi? Mana uzunlik kamayyaptimi? Qarshilikda uzunlik kamaysa, qarshilik o'zi kamayadi, ortsa ortadi. Yuza ortsa, qarshilik kamayadi, yuza kamaysa, qarshilik ortadi degan xulosa bo'lar edi. Demak, o'shandan tok kuchi ortar ekan. Keyingi masalamiz F56-masala. Sig'imi S bo'lgan yassi havo kondensatori dielektrik sindiruvchanligi E bo'lgan epsilon bo'lgan modda kiritildi. Bu kondensatorga SX sig'imli kondensator ketma-ket ulanganda batareyaning umumiy sig'imi S taqsimda 2 ga teng bo'ldi debdi. SX sig'imli qarshilikni toping. Demak, birinchi mana bunaqa tasavvur qilamiz. Mana oddiy kondensator bor edi. Bu S edi. Endi bundan mana bunaqa kondensatorga o'tyapti. Yana xuddi shunaqa qaranglar. Yuzasi o'zgartirmadi. Oradagi masofa o'zgarmadi. Faqat orasiga qanaqadir epsilonli muhit kiritildi. Bu degani, mana bu birinchi holatda S'imiz orasida muhit yo'q edi-ku. Epsilon 1 edi, o'shaning uchun epsilon 0 S taqsimda D edi. S yuzali D. Bundachi endi S shtriximiz teng bo'ldi. Epsilon 0 S taqsimda D bo'ldi. Ya'ni mana buning o'rniga, mana bu qismning o'rniga S soladigan bo'lsam, chunki S shunga teng edi. Demak, keyingi hosil bo'lgan kondensatorimiz epsilon S ga teng bo'lar ekan. Demak, kondensatorimiz sig'imi shunga teng bo'lgan kondensator hosil bo'ldi. Endi ikkinchi jarayonda mana shu kondensatorimizni sig'imi SX bo'lgan kondensator bilan ketma-ket ulaymiz. Ketma-ket uladik. Bu qandaydir masalan mana yuzasi ham boshqacharoq bilmaymiz. Orasidagi masofa ham boshqacharoq bo'lgan SX sig'imli kondensator mana bu. Mana bu masalan bu ham qanaqadir epsilonli. Xullas, demak bizada mana bu S shtrix o'zimizning kondensatoriga qanaqadir SX sig'imli kondensator uladik. Va buning natijasida bu ikkalasining umumiysi, ya'ni natija esa S taqsimda 2 bo'ldi. Endi kondensatorlarni ketma-ket ulagandagi formulaga qo'yaman. Kondensatorlar ketma-ket ulaganda 1 taqsimda S umumiy teng bo'ladi 1 taqsimda S shtrix plus 1 taqsimda SX. Qiymatlarni qo'yadigan bo'lsam, S umumiyning o'rniga S taqsim 2 qo'yadigan bo'lsam, 2 taqsimda S bo'ladi. Teng bo'ladi. S shtrixning o'rniga epsilon S qo'yaman. 1 taqsimda epsilon S bo'ladi. Plusdan 1 taqsimda SX.
Bo'ldi, mana shu yerdan endi bizda S bor, epsilon ma'lum. Sxni topib qo'yaman. Sxni topadigan bo'lsam, matematik teorem yordamida ikkita epsilon S taqsimda ikkita epsilon minusdan 1 bo'lar ekan. Ya'ni masalamizdagi A javob bo'lar ekan. Keyingi masalamiz. Kimyoviy tok manbaining IUki 6 volt, ichki qarshiligi 1/4 omegaga teng. Manba zanjirga 2 amper tok berayotgan bo'lsa, uning qutblaridagi kuchlanishini toping debdi. Demak, qaranglar, bunaqa masalani ham o'rganib qo'yishimiz kerak. Biz Innovoda yo ko'rdik yo ko'rmadik, o'z aslida rejada bunaqa narsa yo'q, lekin mabodoga ichki qarshilik nimaligini bilib qo'yishimiz kerak. Masalan, manbaning IUki epsilon. IUki bu o'sha manbaning bera oladigan kuchlanish, maksimal kuchlanish. Xo'p, ichki qarshiligi kichkina r harf bilan belgilanadi ko'pincha. Mana shunaqa bo'ladigan bo'lsa, manba zanjirga 2 amper tok berayotgan bo'lsa deyapti. Demak, mana qaranglar. Men bu yerga bitta amper metr qo'yaman. Va mana bu yerga bitta volt metr qo'yaman. Endi qaranglar. Amper metr ko'rsatkichi, I tok kuchi teng deyapti, 2 amper deyapti. Men endi voltmetr ko'rsatkichini topib qo'ysam bo'ldi. Chunki voltmetr manbaning tashqariga, o'zi har doim agar manbaga voltmetrni parallel bo'ladigan bo'lsak, voltmetr manba tashqariga berayotgan kuchlanishni ko'rsatadi. Chunki o'zi aslida biz qanaqa masalalar ishlagandik? Biz ishlagan masalada IUkning hamma kuchlanishi tashqariga beriladi. Lekin bizda u masalalarda ichki qarshilik bo'lmasdi. Bu yerda ichki qarshilik bo'lgani uchun bundan I tok o'tayotganda, men ichkarida ham u ichki teng I ko'paytirilgan kichkina r degan kuchlanish ham tushadi. Demak, jami 6 ning mana shuncha qismi ichki kuchlanish bo'ladi. Mana shuncha qismi ichki kuchlanishga tushadi, qolgani tashqariga tushadi. O'shancha qutblaridagi kuchlanishni toping deyaptim. Mana qutblariga voltmetr oladi. Qutblaridagi kuchlanish tashqariga qancha berayotgani bo'ladi. Demak, o'shani topsam, u teng epsilondan ichiga tushayotgancha kamroq bo'ladi. Ichiga qanchalik tushadi, qolgan hammasi tashqariga. O'shaning uchun epsilon minusdan I ko'paytirilgan r bo'lar ekan. Hisoblab qo'yadigan bo'lsam, 6 minusdan tok kuchimiz 2 ko'paytirilgan ichki qarshiligimiz 1/4. Demak, bu hisobga o'tadigan bo'lsa, 5,5 volt bo'lar ekan. O'zi haqiqatan mana hisoblaydigan bo'lsak, ichki kuchlanish 0,5 bo'ladi. Demak, o'zi bu isrof kuchlanish deyiladi ko'pincha, chunki akkumulyator shunaqa moslashgan, o'zining hamma quvvatini tashqariga bersa, bu foydali. Ichiga tushayotgan kuchlanishning bizga foydasi yo'q. Ichida lampochka yonmaydi masalan. O'shaning uchun bizda tashqariga berayotgan kuchlanishni bilib olishimiz kerak. Tashqariga berayotgan kuchlanishimiz bu yerda 5,5 volt ekan. Ya'ni C javobimizga to'g'ri kelar ekan. Mana shunaqa qilib ishlaymiz har doim. Qutblardagi deyilganda o'zi jamisidan ichiga tushayotgani ayrilib tashlanadi. Lekin ba'zi masalalarda ichki kuchlanish qancha ham deb so'raladi. Ichidan qancha tok o'tyapti ham deb so'raladi. Tok o'tayotgani ham I tokka teng. Chunki tashqariga masalan manba olasak, o'sha bilan bir xil ketma-ket ulangan ko'rinishda turadi. Keyingi masalamiz. F58-masala. O'lchamlari 2-3 sm bo'lgan to'g'ri-to'rtburchak shakldagi ramka induksiyasi 10 tesla bo'lgan magnit maydonida turibdi. Ramkadan 2 amper tok o'tganda unga ta'sir qiladigan maksimal kuch momentini toping debdi. Xo'p, kuch momentini topadigan bo'lsak, m moment biz bilamizki, o'zi bu jarayon qanday bo'lyapti desanglar, masalan, mana bunaqa bu tarafda turibdi magnit qutbi. Masalan, n. Keyin mana bu tarafda
bitta S turibdi. S turibdi. Va oraga ramka qo'yilgan. Mana oraga masalan mana shunaqa ko'rinishdagi ramka. Xuddi motor ishlash prinsipida ko'rganingizni olsanglar, motor shu amper kuchi natijasida aylanardi magnit maydon orasida. Chunki bu yerda amper kuchi masalan bitta tarafiga bu yerda ko'radigan bo'lsak, masalan tepaga masalan bunisini pastga tortardi. F amper. O'sha natijasida motor aylanardi. Demak, bu yerda aylanish momentini hosil qiladigan kuch ham motorda moment hosil qiladigan kuch amper kuchi ekan. Demak, yozaman moment teng biz bilamiz mexanikadan F kuch ko'paytirilgan qanaqadir L yelkaga teng. Endi bizda motorning bir tarafi mana bu uzunligi masalan A, kengligi A, uzunligi B masalan. O'shanda ishlaydigan bo'lsak, demak F kuchining o'rniga, amper kuchining o'rniga I ko'paytirilgan B magnit induksiyasi ko'paytirilgan L uzunlikni qo'yadi. Endi qaraydigan bo'lsam, simning uzunligi qancha? Simning uzunligi hozircha bizda B bo'lib turibdi. I B L bo'ldi. Mana bu L harfi aslida. Ya'ni mana bu yerga yozib ketay, tushunmay qolmanglar. F amper teng I B L. IBL. Mana shu formuladan foydalandim. Faqat uzunligi B bo'lgani uchun L o'rniga prям B qo'yib ketdim. Ko'paytirilgan. Endi bizda ko'paytirilgan mana bu L kuchining yelkasi. Kuchining yelkasi qanaqa bo'lardi? Mana masalan mana bunaqa motor bo'lsa, juft kuchlar ta'sir qilganda, mana bu yerda bu yoqqa ham F amper, tepaga ham F amper ta'sir qiladi-ku. Bular juft kuchlar. Juft kuchlar ta'sir qilganda oradagi yelka mana bu masofa bo'ladi. Bizda bu masofa A ga teng. Ya'ni kengligiga teng, ramkaning kengligi. O'shaning uchun mana bu yerga A qo'yaman. O'shanda I ko'paytirilgan B ko'paytirilgan AB yoki mana shu narsa ba'zi masalalarda S yuza beriladi, ramkaning yuzasi. Haqiqatan ham mana bu to'rtburchak ramkaning yuzasi-ku. O'shaning uchun IBS degan formula ham bor. Moment uchun. Bizda shu holatda bo'ladi. Demak, o'shanda hisoblaydigan bo'lsak, tokimiz 2 amper berilgan. Magnit induksiyasi 10 Tesla berilgan. A ko'paytirilgan B 6 10 darajasida -2 -4 bo'ladi. Millinewton ko'paytirilgan metrda so'rabdi. Mana bu bittasi bilan mana bu ketadigan bo'lsa 12 millinewton ko'paytirilgan metr bo'ladi. Birdan milliga o'tib ketdim. Shunaqa bo'lar ekan. Javobimiz, to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Mana demak magnitga doir shunaqa masalalar tushsa ham, ya'ni magnit maydon natijasida ramka qanaqa aylanish momentiga ega bo'ladi desa ham yangi formula qidirmanglar. Bunaqa mavzu o'tilmagan degan tushuncha ham bo'lmasin. Bu faqatgina sizlar mexanikada o'tgan biliminglarni elektrda o'tgan biliminglarni ikkalasini qo'shib jamlay olishinglar mumkin bo'lgan masala. Ya'ni bu aslida bu masalamiz elektr plyusdan mexanika plyus elektr mavzusi bo'yicha masala. Bitta masalani o'zida ikkita mavzu bo'yicha o'rgangan bilim va ko'nikmalarni qo'llay olish masalasi. Keyingi masalamiz F59-masala. Elektr maydonda Y o'qi bo'ylab elektron magnit maydonda Y o'qi bo'ylab harakatlanmoqda. Lorentz kuchi X o'qiga qarshi yo'nalgan bo'lsa, magnit maydon yo'nalishini aniqlang debdi. Xo'p, bu yerda o'zimiz demak X, Y, Z o'qlarini chizib oladigan bo'lsak, Y o'qimiz tepaga yo'nalgan bo'ladi. Bu tarafga X o'qimiz yo'naladi. Va 3D shaklda Z o'qi mana bu tarafga yo'nalgan bo'ladi. Xo'p, endi bizda elektron magnit maydon o'qi elektron magnit maydon bo'yicha, magnit maydon Y o'qi bo'yicha demak mana bu tarafga qarab V tezligi bilan ketyapti, masalan. Elektron o'sha tarafga V tezligi bilan ketyapti. Lorentz kuchi X o'qiga qarshi yo'nalgan deyapti. Demak, mana bu bilan Lorentz kuchini belgilasam, bu tarafga endi mana o'ziga belgilan. Elektronni bu tarafga buruvchi F
Lorentz ta'sir qilyapti. Bu degani nima degani? Bizda elektron magnit maydonga kiritilgan zarrachalarga ta'sir qiladigan F Lorentz kuchi elektronga chap qo'l bilan, protonga o'ng qo'l bilan aniqlanar edi. O'shandan elektronga o'ng qo'l bilan aniqlaydigan bo'lsam, o'ng qo'limning 4 ta barmog'i v tezlikning yo'nalishini, bosh barmog'im bo'lsa F Lorentz ko'rsatish kerak. Demak, buning uchun qo'limni majbur mana bunaqa kaftimni ichkariga qaratgan holatda mana shunaqa ko'rinishda qo'yaman. Mana shunaqa qo'yaman. Shunaqa qo'yadigan bo'lsam, mana 4 ta barmog'im v ning yo'nalishini, bosh barmog'im F Lorentz yo'nalishini ko'rsatadi. O'shanda demak, bunaqa qo'limni bunaqa qo'ydim degani, kaftim ichkariga qaragan degani. Kaftim hozir sizlar doskalar bilan doskaga qarab turibdi. Demak, N past magnit maydonimiz N ichkarida, tasavvur qilishinglar uchun N Z ning ichki tarafida, S Z ning tashqi tarafida bo'ladi. Bundan magnit maydonimiz N dan S ga yo'nalganmi? Demak, bunda chiquvchi bo'ladi desak bo'ladi. Ichkaridan kiruvchi belgisini qo'yib qo'yib chiquvchi bo'ladi. Ya'ni N ichkarida, S tashqarida. O'shanda kaftimizga magnit maydon kiruvchi bo'ladi. Magnit maydonimiz har doim, kaftimiz xullas har doim N ga qarab turishi kerak. Demak, N pastda yo'nalgan, S tepada turibdi. Bu degani bizda F Lorentz kuchi shunaqa bo'ladigan bo'lsa, magnit maydonning yo'nalishini aniqlang. Magnit maydon N pastda, S tepada bo'lsa, ichkaridan tashqariga qarab chiquvchi bo'ladi magnit maydonimiz. Ya'ni Z o'qi bilan mos tushar ekan. Magnit maydonimiz mana shu Z o'qi bilan mos tushar ekan. B ga o'shani qo'yib qo'yaman. Yoki mana bu yerda B bo'ladi. O'shanda Z o'qi bo'ylab B javob to'g'ri bo'ladi. Demak, oxirgi masalamiz F60-masala. Linza o'zidan 40 cm masofada joylashgan buyumning 2 marta kichiklashgan mavhum tasvirini hosil qildi. Shu linzaning optik kuchini toping. Demak, bu yerda masalan ishlashdan oldin bitta joyga e'tibor berib ketishim kerak. 2 marta kichiklashgan va mavhum tasvir hosil bo'lyapti. Kichiklashgan mavhum tasvir hosil bo'lishi, demak, linza sochuvchi linza. O'sha narsani bu yerga olib qo'yaman. Demak, o'zi bundan sochuvchi linzaligidan o'zi linzalar uchun formula 1/f teng 1/d plus 1/f bo'lar edi. Endi bizda sochuvchi linza bo'lganligi uchun fokus masofa minus bo'ladi. O'shaning uchun 1/- minusdan f teng 1/d. Tasvir ham mavhum bo'lgani uchun mana bu f masofa bu tasvirdan linzagacha bo'lgan masofa edi. Demak, tasvirdan linzagacha bo'lgan masofa ham mavhum bo'ladi. O'shaning hisobiga minusdan 1/d f bo'ladi. Endi optik kuchini topadigan bo'lsak, optik kuchi o'zi aslida 1/d edi. Endi bizda sochuvchi linza bo'lgani uchun minus 1/d bo'ladi. F fokus masofa bo'ladi. Endi buni o'rniga mana 1/d minus 1/d f ni olib kelib qo'yadigan bo'lsak, hisoblasak bo'ladi. D masofa bizda buyumdan linzagacha bo'lgan masofa ma'lum 40 cm, lekin f masofa yo'q. Uni endi kattalashtirish koeffitsiyentidan topa olamiz. Endi o'zi kattalashtirish koeffitsiyenti teng bo'lardi D bo'lingan f degan. F bo'lingan D ifodani topa olardik. Mana shu yerdan f ni topadigan bo'lsak, k ko'paytirilgan d ifoda kelib chiqadi. Endi o'shani olib kelib formulamizga qo'yamiz. 1/d minus 1/d f ko'paytirilgan f ni o'rniga k ko'paytirilgan d teng bo'ladi. Demak, d uchun ifoda kelib chiqadi. Optik kuchi uchun k minusdan 1/d k ko'paytirilgan d. Endi buni hisoblaydigan bo'lsak, demak, k ni o'rniga 2 marta kichiklashgan, demak 0.5 minusdan 1/d 0.5 ko'paytirilgan d masofamiz chiqar ekan.
To'g'ri. Optik kuchini dioptriya asosiy birlikda so'raganligi uchun 40 santimetrda ham asosiy birlik metrga o'tib oldik birdan. Buni hisoblaydigan bo'lsak, minusdan 2,5 dioptriya chiqar ekan. Ya'ni B javobimiz.